Assalomu alaykum, qadrli ishtirokchilar. Mana bugun biz birinchi marotaba Optimus Invest Academy loyihasi doirasida masterclass tashkil qilishga qaror qildik. Masterclassimizda asosiy mavzusi Amerika fond bozorida qanday qilib daromad topish mumkin va o'zi Amerika fond bozori qanday mexanizmda ishlashligi haqida bugungi suhbatimizda gapirib o'tamiz. Suhbatimiz juda bir interaktiv, amaliy va shu bilan birgalikda qiziq bo'lishiga harakat qilamiz. Birinchi o'rinda biz gapirib o'tishdan oldin xabaringizlar bor, bizani loyihamizni boshlaganimizga 8 oydan oshdi. Men o'zim haqimda tanishtirib o'tadigan bo'lsam, ismim Abbosbek. 2020 yilda Buyuk Britaniya davlatida London shahrida magistratura darajamni fond bozori va investitsiya yo'nalishi bo'yicha tamomlab kelganman va hozirgi paytda O'zbekistonda taxminan 500 dan ortiq insonlarga ta'lim berib, shu sohada daromad olishga qaratilgan loyihalarni amalga oshirganman. Undan tashqari London shahrida ham o'zimni 3 dan ortiq loyiham bor. Birinchi o'rinda Brunel universiteti bilan birgalikda yirik fond tashkil qilganmiz va treyderlar bilan birgalikda o'sha fondni Amerika fond bozorida boshqaramiz. İkinci loyiham esa bu Optimus Alerts degan veb-sayt. Bu veb-saytda esa biz Amerikadagi, butun dunyodagi, nafaqat Amerika, balki butun dunyodagi insonlarga qaysi aksiyalarni olish va sotish bo'yicha o'zimizni tahliliy maqolalarimizni yuborib turamiz va shunga qarab insonlar bizani loyihamizda, ya'ni aytaylik, bizani proyektimizda foydalanishadi abonent sifatida. Uchinchi loyiham esa o'sha O'zbekistonda hozirgi paytda Optimus Invest Academy loyihasi doirasida Amerika fond bozorini boshqacha tarzda kuchli daromadga yo'naltirilgan strategiyalarni, 50 dan ortiq strategiya va algoritmlarni berib borish orqali o'rgatib boramiz. Shu qisqacha o'zim haqida tanishtirish. O'zim o'sha Toshkent viloyatida tavallud topganman. Westminster xalqaro Westminster universitetini tamomlab, o'sha Londondagi universitetga grant asosida O'zbekistondan 6000 ta odam ichidan 5 kishi saralab olingan. Shu 5 ta insonning orasida borib o'qib kelganmiz grant asosida. Hozirgi paytda hozir aytgan loyihalarda amalga oshiryapman. Biz Amerika fond bozori haqida deganda nimalar tushunamiz? Birinchi o'rinda o'zi fond birjasi nima va u qanday ishlaydi? Fond birjasi dunyoda o'zi juda ko'plab birja turlari mavjud. Masalan, xomashyo birjasi bor, valyutalar birjasi bor va shu bilan birgalikda yana bir eng yirik birjalardan biri bu fond birjasi hisoblanadi. Fond birjasida asosiy tovar, ya'ni asosiy moliyaviy instrument bular aksiyalar va obligatsiyalar hisoblanadi. Undan tashqari, bulardan tashqari futureslar bor va shu bilan birgalikda opsionlar va ularni ildizidan tashkil topgan turli xil moliyaviy instrumentlar bor. Asosiy to'rtta bor. O'sha aksiyalar, ya'ni korxonalar tomonidan amaliyotga chiqarilgan qimmatli qog'ozlar bular aksiyalar, ikkinchisi esa obligatsiyalar, bular ham korxonalar, nafaqat korxonalar, balki davlatlar tomonidan ham chiqariladigan qimmatbaho qog'ozlar bular obligatsiyalar hisoblanadi va qolgan shu aksiyalarning ildizidan tashkil topgan opsionlar va xomashyo birjasidagi yoki aytaylik, masalan, indekslarni ildizidan tashkil topgan futureslar mavjud. Mana shu to'rtta asosiy moliyaviy instrumentlar savdo qilinadigan auksion bozor bu fond birjasi hisoblanadi. Nimaga endi fond birjasini biz auksion deb aytamiz? Birinchi asosiy sabab bu haqiqatdan ham mana auksionda kim kinoda ko'rgan bo'lishi mumkin yoki hayotda real ishtirok etib ko'rgan bo'lishi mumkin. U yerda sotib oluvchi va sotuvchi tomonida, ya'ni o'sha narxlar o'rtasida kurash olib boriladi. Masalan, birorta tovar yoki xizmat uchun, aytaylik, misol uchun, mahsulot uchun odamlar tomonidan narx berib borilaveradi va qanchalik talab yuqorilangan sari narx ham shu muvozanatda o'sib boraveradi. Aksiyalar bozori ham xuddi shunday auksion bo'ladi. U yerda sotib oluvchi va sotuvchilar o'rtasida kurash yuzaga kelganligi sababli narx yokida talab yuqorilagan sari oshib boradi. Agar teskarisi taklif ko'payib ketayotgan bo'lsa bozorga, ya'ni aksiyalar sotib olinishdan tashqari sotish mumkin, shu sotish imkoniyati oshib borganligi sababli narxlar tushish ehtimolini paydo qiladi. Amerika fond bozorini boshqa fond bozorlari, ya'ni masalan, dunyoda juda ko'plab fond birjalari mavjud. Yirik eng fond birjalari, masalan, Germaniyani o'zini birjasi bor, Yaponiyada birjalar bor, Gonkongda, masalan, Xitoyda o'zini birjalari bor va shu bilan birgalikda eng yiriklaridan biri bu albatta birinchi o'rinda Amerika fond bozori hisoblanadi. Zayniddinbek, menda 10 kishi kutib turibdi ekanda, siz qabul qilib olavering odamlarni, chunki menda chiqib kelyapti admin bo'lganligim uchun. Xo'p, Amerika fond bozorini boshqa fond bozorlaridan asosiy ajralib turadigan qismlari nimadan iborat?
Albatta Amerika fon bozorida boshqa davlatlarga qaraganda juda ham ko'plab aksiyalar mavjud. Ya'ni siz o'zingiz uchun bilib olsangiz bo'ladi. Amerika fon bozorida hozirgi paytda 16 mingdan ortiq aksiyalar savdo qilinadi. 16 mingdan ortiq. Masalan, oddiy birorta davlatga tegadigan bo'lsa, masalan, O'zbekistonniki bilan solishtiradigan bo'lsa, O'zbekistonda hozirgi paytda adashmasam 30 yoki 40 kompaniya 40 ta korxona aksionerlik jamiyatlarini aksionerlik jamiyatlar tomonidan aksiyalari savdo qilinadi. Amerikada 16 mingta. Ikkinchi asosiy sabab esa bu Amerika fond bozorida likvidnis juda katta. Likvidnis nima degani? Masalan, liquidity deyiladi bu ingliz tilida. Bu narxning oldi sotdilari qanchalik tez olib borilishi, ya'ni aksiyalar bir insonning qo'lidan boshqa insonlarga qanchalik tez oldi sotdi qilinishi bu likvidnik deyiladi. Mana shu narsa Amerika fond bozorida juda ham qattiq rivojlangan. Masalan, birorta aksiyaning narxi tavob o'zgarishi uchun, ya'ni narxi oshish yoki tushishi uchun u yerda olib sotarlar juda tezkor harakat qilish kerak. Ya'ni bir kunda kamida savdo hajmi 50 mingta eng kamida yoki 100 mingta o'zi biz eng kamida deb olamiz. 100 mingta, 150 mingta, ana boringki 600 millionta, 700 millionta qo'ldan oldi sotdi qilinishi bu likvidnis deyiladi. Mana shu narsa Amerika fond bozorida juda ham kuchli rivojlangan, likvidnisi juda ham yuqori. Boshqa bir davlatlarga aytadigan bo'lsak, masalan ABC davlati deb oladigan bo'lsak, o'sha davlatlarda ko'rishimiz mumkin likvidnik kuniga 1000 ta yoki 10 mingta aksiyadan ham oshmaydi. 1000 taga borsa bu juda ham bir katta natija hisoblanishi mumkin qaysidir boshqa fond bozorlarida. Shu sababli Amerika fond bozorini boshqa bozorlardan ajratib turadigan joyi bu bir kunlik savdo hajmi ham hisoblanadi. Uchinchisi esa Amerika fond bozorida juda ham ko'plab investorlarni masalan aqlli, professional va novichok investorlar bor, ya'ni investorlarning oqimi juda kuchli. Masalan, kuniga Amerika fond bozoriga kamida bir 10 mingta yoki 20 mingta odam kirib kelish ehtimolligi mavjud. Hozir paytda Amerika fond bozorida Amerika Qo'shma Shtatlarida faol yashayotgan va istiqomat qilayotgan insonlarning 51% statistika bo'yicha Amerika fond bozorida aktiv savdo qilishadi. 51%, ya'ni uzoq muddatli va qisqa muddatli savdolarni amalga oshirishadi. Solishtirish uchun boshqa davlatlarni ko'radigan bo'lsangiz, bu butun fond bozoridagi va aholi qismiga solishtirsangiz 1%ni ham tashkil qilmaydi ba'zi davlatlarda. Amerikada 51% tashkil qiladi. Shu sababli va 4-chi eng asosiy sabab esa Amerika fond bozorida biz kuzatishimiz mumkin bo'lgan yana bir juda ham ustun tomonlari bu barcha aksiyalarni dunyodagi eng yirik bo'lgan savdo platformalarida analiz qilish imkoniyatimiz bor. Ya'ni analiz deganimiz saytlari mavjud, juda yirik saytlari mavjud. Masalan, Yahoo Finance, MarketWatch, MarketBeat, bunga o'xshash investing.com degan saytlar bor. Bu saytlar sizga bu korxonalar, ya'ni 16 mingta korxonalar haqida to'liq moliyaviy fundamental tahlillarni amalga oshirish uchun yetarli ma'lumotlarni beradi. Tushuntirdimmi? Ya'ni siz birorta korxona sotib olishda ma'lumotlar bias deyiladi ingliz tilida, ya'ni ma'lumotlar chekloviga duch kelmaysiz. Ya'ni barcha investorlarda deyarli bir xil ma'lumotlar bo'ladi va bu narsa esa ichki insiderlarni oldinlab ketishini oldini olishi mumkin. Masalan, tasavvur qiling, bitta kompaniya haqida ma'lumot yashiringan va u faqatgina korxonaning ichki xodimlarigagina aniq bo'ladigan bo'lsa, bilingki, ularda ko'proq ustunlik bo'ladi, masalan, tijoriy investorlarga nisbatan. Amerika fond bozorida juda ham ko'plab savdo platformalari savdo qilinganligi uchun bitta korxona haqida yuzlab, minglab informatsiyalar bo'lganligi uchun bu bozorda analiz qilish, ya'ni texnik va fundamental analiz qilish boshqa bozorlarni solishtirganda osonroq hisoblanadi. Va eng oxirgisi juda ham bir qiziq tomoni esa bu bilamizki, mana misol uchun agar sizga masalan islom moliyasi qiziq bo'ladigan bo'lsa va halollik muhim bo'ladigan bo'lsam, Amerika fond bozorida halol aksiyalar juda ko'plab tashkil qiladi. Masalan, Islamisi platformasidan biz foydalanamiz, pulli platforma. Bu platformaning asosiy maqsadi aksiyani halol yoki shariatga nomuvofiqligini tasdiqlab berishdan iborat. Mana shu platformalar bizga xohlagan korxonaning aksiyasini ticker ostidagi tickerni kiritadigan bo'lsak, bizga korxonaning aksiyalari halol yoki shariatga nomuvofiqligini chiqarib beradi sekundlarda. Mana shu narsalar bo'yicha ham bizga ko'plab imkoniyatlar yaratilgan. Ya'ni faqatgina agar halol tradingni olg'a surayotgan bo'lsak, halol savdolarga qaratgan bo'lsak, aynan Amerika fond bozorida savollarsiz siz ushbu korxonaning faoliyati halolmi yoki nojoizligini bittada aniqlab olishingiz mumkin. Shu sababli biz hozirgi paytda O'zbekistonda Amerika fond bozorida savdo qilishni olg'a surib kelmoqdamiz. Bu narsani amalga oshirish uchun bizga, bilasizlar, agar kim xabari bo'lmasa, brokerlar yordam berishadi. Brokerlarni masalan O'zbekistondagi brokerlar bor va chet eldagi brokerlar bor. Bu brokerlarning asosiy faoliyati siz bilan
Nasdaq birjalarida, ya'ni yirik yirik birjalar bor. Nasdaq, New York Stock Exchange, AMEX degan 3 ta yirik birjalar bor va OTC bor. O'sha birjalardan sizga do'stib taqdim etishadi. Mamta hozir cho'ta nimagadir Nazurjon aka degan insonmi, Navruzbekmi o'zini ekranini share qildi. Zannimbek qandaydir o'chirish iloji bo'lsa, chunki bizga mana ekranim ko'rinmay qoldi. Okay. İltimos chiqasi boshqa knopkalari bosmasizlarni iltimos qilamiz chunki ko'plab ishtirokchilarga xalaqit beryapsiz. Prosta shunda qoldiring. Xo'p, brokerlar bu dallollar hisoblanadi. Masalan, sizga o'sha brokerlardan hisob ochganingizdan so'ng sizdan yirik-yirik fond birjalaridan siz bergan zayavka bo'yicha, ya'ni order deyiladi, zayavka. Masalan, 100 dollarga etili 50 sentli aksiyadan 200 ta dona olmoqchisiz. Sotib olayotgan zayavkangizni berganingizdan so'ng sizga 100 dollarga siz xohlagan narx doirasida aksiyani bozordan olib beradi. Xuddi shunday siz sotib olgan haligi 200 ta aksiya bor-ku, xuddi shu aksiyalarni bozorga sotishga ham yordam beradigan moliyaviy tashkilotlar bular brokerlar hisoblanadi. Brokerlar topadigan asosiy daromadlar bular komissiyadan topadi. Ya'ni har bir olib sotayotganda siz qilayotgan zayavkalarga mutanosib ravishda komissiyalarni o'rnatib beradi. Yokida ikkinchi usuli esa bu spreadlar orqali foyda qilishadi. Spread degani masalan siz 1.01 sentda aksiyani sotib olayotgan bo'lsangiz, u bozordan 1.01 sentda sotib oladi, ya'ni 1 dollarni sotib oladi. 0.1 sent har bir aksiyaga qo'yib turib, sizga 1.01 sentda bozordan olib beradi va 1 sent uchun ular xizmat haqqi oladi har bir aksiya uchun. Endi bu har bir brokerni o'zini siyosiy qarashlariga bog'liq. Ya'ni siyosati deganimiz o'zini ichki xarajatlariga, ichki qarashlariga qarab turib o'zgarib boradi. Bu ikkinchi daromad qilish manbai hisoblanadi. Kimdir so'rashi mumkin-da, Abbosbek, xo'p, bizga daromad qilamiz, fond bozorida masalan oldi-sotdi qilamiz. Brokerlar bizga shu imkoniyatni taqdim etganligi orqali qanday daromad qiladi desiz, hali aytgandek komissiya, spread va uchinchisi esa o'zining funksiyalarini taqdim etadi. Masalan, Interactive Brokers hozirgi paytda O'zbekiston fuqarolariga qonuniy ravishda do'stlik bergan. Ya'ni Interactive Brokers orqali hisob ochadigan bo'lsangiz, o'zingiz depozit qo'yadigan bo'lsangiz, ular komissiyadan foyda qilishadi va shu bilan birgalikda ularning o'zini qo'shimcha funksiyalari bor. Masalan, siz moliyaviy maslahatlar olib bormoqchi bo'lsangiz yoki portfelingizni, ya'ni investitsion portfelingizni ularning indekslari orqali boshqarmoqchi bo'lsangiz, moliyaviy tahlilchilar tomonidan boshqarish xohlasangiz, qo'shimcha haq olishadi. Bu narsa faqat ixtiyoriy bo'ladi. Masalan, sizga bu majburiy emas, u xizmatlardan foydalanish. Ya'ni biz masalan brokerlarda o'zimizni mana shu 500 dan ortiq talabamiz bo'ladigan bo'lsa, savdo qilishadi Interactive Brokersda, hech qaysi biri qo'shimcha xizmatlari olishmagan. Ya'ni kim savdo qilishmasa oyiga 0 xarajat bilan yopishadi Interactive Brokersning pro versiyasida. Xullas mana brokerlar bizaga do'st berar ekan, ular foyda qilish usullarini o'rgandik. Endi Amerika fond bozorida keyingi mavzuyimiz qanday qilib aksiyalar o'zi bozorga chiqadi. Mana shu narsa haqida gaplashib o'tsak, ko'pchilik bu narsani bilishmasa kerak. Endi biz mana magistraturada juda chuqurlashtirib, 1 yillab, 2 yillab o'qitilganda amaliy topshiriqlar bilan ishlaganmiz. Keyin men sizlarga fond bozorini qanday ishlash jarayonini tushuntirib beraman. O'zi fond bozori, ya'ni fond birjasi deb nimaga aytiladi? Fond degan so'z o'zi bu mana agar kim javobini bilsa o'zi uchun bilib qo'ysin, boshqalarga aytaman. Fond degani bu kapital degani, ya'ni mablag'ni yo'naltirish degan narsani anglatadi. Birorta ishni boshlashdan oldin, sizga birorta biznesni boshlashdan oldin nima eng asosiy oldingizda turgan g'oya bo'ladi? G'oyadan so'ng bu albatta mablag' bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni qo'lingizda mavjud bo'lgan kapital hisoblanadi. Xuddi shunday fond bozori deb nomlanishi korxonalar fond bozoriga kirishdan asosiy maqsad ular bozordan qo'shimcha mablag' olishini ko'zlab turib, o'zini korxonasining aksiyalarini IPO sifatida bozorga birlamchi chiqarishadi. Ya'ni fond bozoriga kirishdan oldin har bir korxonaning o'zini asosiy maqsadi bo'ladi bu fond bozoriga kirishdan oldin. Masalan, tasavvur qiling, sizda bir korxonamizni Barotbek degan ishtirokchi bor ekan. Barotbek Uzauto Motorsga o'xshab turib, birorta elektromobillar ishlab chiqaradigan korxona ochmoqchi. Etili masalan, Humo Electromobiles degan kompaniya. Tasavvur qilamiz-da endi bu masalan bu nazariy qarash Humo Electromobiles degan kompaniya ochmoqchi va u hozir paytda Barotbekni qo'lida jami kapitalida 5 million dollar mavjud. 5 million AQSh dollari mavjud. Va hozirgi paytda o'zini faoliyatini amalga oshirish uchun elektromobillar ishlab chiqarish uchun unga yana qo'shimcha 15 million dollar mablag' talab etiladi. Barotbekda biznes g'oya mavjud. Korxonani asosiy ish faoliyati boshlangan, ammo hali
elektromobillarni ishlab chiqarish uchun zavod, unga kerakli uskunalar, xodimlarni jalb qilib olmagan. Shunchaki startup g'oya sifatida turibdi. Xo'p, Barotbekda endi qo'shimcha mablag'ni jalb qilish uchun turli xil opsionlar bo'ladi, to'g'rimi? Turli xil variantlar bo'ladi. Masalan, variantlardan biri bu bankdan kredit olish. Yana biri bo'lishi mumkin shaxsiy investitsiyani jalb qilish. Ya'ni shaxsiy investitsiya degani birorta tanishi tomonidan uni biznesini rivojlantirish uchun doliyasiga o'tiradi-yu, masalan, ulushini sotib oladi. Barotbek aytadi, menga 15 million dollar kapital mavjud kerak bo'ladi. Sizga men taklif qila olaman 15%, masalan, o'zimning kelgusidagi ulushimni taklif qilaman deydi. Masalan, korxona kelgusida foydaga kiradigan bo'lsam, ushbu foydaning 15% 15 million dollar AQSh dollarini taqdim etgan investorga angel investor deyiladi. Ya'ni o'zbek tiliga to'g'ridan-to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsak, farishta investorlar deyiladi. Shu investorlar tomonidan qabul qilib olishi mumkin. Uchinchi variant esa bu obligatsiyalar hisoblanadi. Obligatsiyalar chiqarish protsessi juda ham oddiy. Masalan, endi oddiyroq qilib tushuntirishga harakat qilaman. Masalan, Barotbekka 15 million dollar summa AQSh qiymatidagi mablag' kerak. Ushbu mablag'ni Barotbek investment banklar bor, ya'ni investitsion banklarga borib, zayavka qoldiradi. Ya'ni menga 15 million AQSh dollaridagi mablag' kerak va men uni 5 yildan keyin qaytaraman deydigan bo'lsam, investitsion banklar ularga, masalan, keling deydi, har bir aksiyani, masalan, har bir obligatsiyani 1 dollar 1 dollar nominal qiymatda baholab turib, sizga 15 million donadagi obligatsiyani bozorga chiqaramiz deydi. Bu obligatsiyani chiqargandan keyin menga qanaqa foyda desa, o'sha zahoti pulni qabul qilishingiz mumkin. Investorlarga qanaqa foyda deb aytadigan bo'lsak, investorlarga har yili ma'lum protsentda korporativni obligatsiyalar chiqarishadi. Korporativ obligatsiyalar hisoblanadi. Va ma'lum protsentda ular pul to'lab borish kerak shu summani, jami summani protsenti. Masalan, korporativ obligatsiyalar Amerika Qo'shma Shtatlarida 6%dan 12%gacha tashkil qiladi. Protsentda qanchalik kamligi, ko'pligi bu biznesi qanchalik risk kattaligi, kamligiga qarab baholanadi. Masalan, korxona zalogi bo'ladigan bo'lsam yoki korxona uchun mahsulot ishlab chiqarayotgan bo'lsam va investorlar tomonidan yuqori ishonch bildirilgan bo'lsam, bu reytingi bor, o'zi A reytingi bor, AA bor, BB, BS, SS degan reytinglar bor. O'sha reytinglarga qarab turib, agar Barotbek reytingi yuqori bo'ladigan bo'lsam, korporativ obligatsiyalarning yillik protsenti ham kamroq bo'ladi. Masalan, 7% tashkil qilishi mumkin. Agar Barotbekni hali biznes g'oyasi xom bo'lsa, ya'ni startup etapda bo'lsa va bu biznes g'oya kelgusida 5 yil davomida o'zini oqlamasligini prognoz qilinayotgan bo'lsam, unda korporativni reytingi juda past bo'ladi. Bu esa korporativni obligatsiyaning yillik protsentini 12% 15%gacha chiqarish ehtimolini paydo qiladi. Aytaylik, Barotbekda biznesi ishlab turilgan, investorlar tomonidan ishonch yuqori, shu holatda korporativni obligatsiyani 9%dan chiqardi va 5 yil davomida har yili 9%dan 15 million qiymatni to'lab borish kerak bo'ladi. Bu degani, agar hisoblaydigan bo'lsak, har yili 1 million 350 ming dollardanmi shunaqaroq aylanadi, ya'ni undan kamroq bo'lishi mumkin, hozir miyamda shuni hisobladim. 1 million 350 mingdan to'lab boradi 5 yil davomida va 5-chi yilning oxirida birinchi olgan dastlabki mablag' borku 15 million dollar. Shu 15 million dollarni Barotbek qaytarishga majbur bo'ladi. Obligatsiya o'z so'zi bilan obligation degan so'zdan olingan ingliz tilida, ya'ni yelkadagi majburiyat degan ma'noni anglatadi. Majburiyat degan so'z bilan tarjima qilinadi. Barotbekda majburiyat paydo bo'ladi. Har yili 9%dan protsent to'lab borish kerak va 5-chi yilni oxirida ham protsent to'lanadi va shu bilan birgalikda asosiy obligatsiyaga yo'naltirilgan summa investorlarga qaytarib berilishi kerak. Mana bu korporativ obligatsiyaning ishlash faoliyati hisoblanadi. Barotbek, masalan, investitsion bankka keldida, o'sha investitsion bank xodimi bilan gaplashish chog'ida bu variant unga to'g'ri kelmasa, masalan, korxona 5 yildan keyin summani qaytara olmaydigan bo'lsa, zalogga qo'yilgan summalar yoki-da, masalan, korporativ obligatsiyalar bankrot deb e'lon qilinishiga to'g'ri keladi. Baribir ham investorlar o'zini o'sha kapitalidan, Barotbekning kapitalidan summani undirib olishadi. Endi Barotbekda oxirgi variant qoldi. Bu variant ham bo'lsa aksiyalarni chiqarish, ya'ni aksiyalar emissiyasi hisoblanadi. Aksiyalarni chiqarishda juda ham zo'r tomoni bor. Nimalardan iborat? Bu keyin rahbarlar tomonidan motivatsiyaga qaraymiz, keyin investorlar tomonidan motivatsiyaga to'xtalib o'tamiz. Rahbarlarga motivatsiya nimadan iborat? Birinchisi, korxona yuridik shaxs hisoblanib, ya'ni bir insonning korxonasidan, ya'ni shaxsiy biznesdan u aksionerlik jamiyatiga aylanadi. Aksionerlik jamiyati deganda, bunda Barotbekning o'sha qudrati unchalik aksionerlik jamiyatida yuqori bo'lmaydi. Ya'ni Barotbek hali ham o'sha korxonaning
direktor sifatida, asoschisi sifatida turadi, CEO deyiladi, chief executive officer deyiladi ingliz tilida, ya'ni kim bizada o'sha aksionerlik jamiyatining direktor sifatida faoliyat yuritadi, ammo shu bilan birgalikda u o'sha aksionerlik jamiyatida yuqori aksionerlik paketiga ega bo'lgan insonlar aksionerlik jamiyatining kengash a'zolariga aylanib, kengash a'zolarining qarorlariga qarab turib, Barotbek korxonada qolishi mumkin yoki Barotbek korxonada qolmasligi mumkin. Shu bilan birgalikda Barotbekni bu bitta kichkinaroq minus bo'ladigan bo'lsam, juda ko'plab plus tomonlari bor. Nimadan iborat? Qaranglar. Birinchi o'rinda biz 15 million dollardagi qo'shimcha kapital haqida to'xtalib o'tsak. 15 million dollardagi qo'shimcha kapitalni chiqarishdan oldin Barotbekning korxonasi biznesi otsenka qilinadi, ya'ni biznesi baholanadi. O'zi necha million dollarga baholangan korxona deb. Aytaylik, masalan, Barotbekni kelgusi 5 yillik planlariga qarab turib, ishlab chiqarish salohiyatiga qarab turib, korxonaning hozirgi birinchi etapdagi bahosi 50 million dollar deb baholandi deb nazariy tasavvur qilaylik. Xo'p, 50 million baholangandan keyin Barotbek masalan 5 dollardan 10 million dona aksiyani emissiya qiladi, bozorga chiqarishi mumkin. Ya'ni 10 million dona aksiya 5 dollardan chiqadigan bo'lsa, bu korxonaning bozor kapitalizatsiyasi necha millionga teng bo'ladi? 50 million dollarga teng deb baholanadi. IPO kunlari bozorga chiqqanda aksiyalar o'sha 5 dollarda qotib qolmaydi. Ya'ni kim agar Barotbek haqiqatdan ham elektromobil ishlab chiqarish biznesi qanchalik salohiyati yuqoriligini, kelajagi borligini, aytaylik masalan, talkoviy biznes bo'lib turib, kelajakda soqqob kelishini bilsa investorlar, bu korxonaning aksiyalariga talab juda ham yuqori oshib ketadi va aksiyalar bir kunni o'sha kunni o'zida 10-15 dollargacha, balkim 20 dollargacha borishi mumkin. Agar masalan kelar, o'sha aksiya shunaqa holatda juda ko'p bo'ladi Amerika fond bozorida IPO chiqqandan keyin, IPO degan birlamchi aksiyalar bozorga chiqarilganda, investorlar tomonidan sotib olinganda, aksiyalar masalan 5 dollarda chiqsa, nominal qiymati va birlamchi narxi, birinchi o'rinda bu brokerlarga tomonidan taqsimlab beriladi. Ya'ni IPO narxlarida taqsimlab beriladi. Keyin ikkilamchi bozorga chiqqanda, ya'ni ikkilamchi bozor degani bu tijoriy investorlarga chiqadi, sizga ham menga o'xshagan insonlarga chiqishadi. Albatta, frontda yutuqlar bormi? Qancha yutug'imiz bor? Joyib. Hozir ovoz chiqib qoldida. 50 million qaytamiz. 50 million dollarlik bozor kapitalizatsiyasida 10 million ta aksiya 5 dollardan chiqdi. Bozor yopilgan payti o'sha aksiyaning narxi 10 dollarga yopildi. Endi mana oralarda matematikalar bo'lsa kerak va bu narsa uchun matematikani juda chuqur bilish shart emas. Ko'paytirishni bilsangiz bo'ldi. 10 dollar nominal qiymatdagi aksiyani 10 million ta aksiya ko'paytirsa necha chiqadi? 100 million dollarlik bozor kapitalizatsiyaga aylandi. Masalan, Barotbekning korxonasi bozorga chiqishidan oldin biznes tomonidan baholanganda u 50 million dollar deb baholangan, ammo bozorga chiqqandan keyin fond birjasi bu aksiyani birinchi kungi savdolarning yakuniga ko'ra 100 million dollar deb baholadi. Endi bu qaysi rahbarlarga qanchalik motivatsiya bo'ladi? Keling, mana bu haqida gaplashamiz. Dunyodagi top 10 ta milliarder haqida bilasizlar, to'g'rimi? Masalan, Jeff Bezos, Elon Musk, yana haligi masalan Fransiyadagi juda kuchli milliarderlar bor. Aytaylik, Mark Zuckerberg, o'shalarning barchasining daromadi, ya'ni ularning boyligi deylik, o'zining shaxsiy boyligi aksiyalari o'sish yoki tushishiga qarab baholanadi. Masalan, Elon Muskni dunyoda top birlikka olib chiqqan 2021 yilda sodir bo'ldi, adashmasam, top birlikka olib chiqqan asosiy ko'rsatkich bu Tesla aksiyalarini juda ham rekord natijada o'sishi deb olishimiz mumkin. Agar Tesla aksiyalari bu ko'rinishda o'smaganida edi, Elon Musk hali ham 10-o'rinda yoki 8-o'rinda turgan bo'lar edi. Tushuntirdimmi? Ya'ni dunyodagi boy insonlarning shakllanishiga ham aksiyalarning narxi o'sishiga qarab turib shakllanadi. Masalan, aksiyalar narxi juda yuqori tezlikda o'sadigan bo'lsa, ular dunyodagi top 10 ta milliarderga, masalan, 100-o'rindan 10-o'ringa chiqib olishi hech gap emas, agar aksiyalari 1000%, 2000%ga o'sib ketadigan bo'lsa. Albatta, bu holatda o'sha korxonaning rahbarini o'zini qo'lida deyarli katta hajmdagi aksionerlik paketi mavjud bo'lishi kerak, ya'ni aksionerlik portfeli mavjud bo'lishi kerak, o'zining shaxsiy kompaniyasi aksiyalari. Tasavvur qiling, Barotbekni bozor ochilishidan oldin korxonaning 35% hajmidagi, agar matematikada aytadigan bo'lsak, 3 million 500 mingta dona aksiyalari qo'lida edi Barotbekka bozor chiqishidan oldin. Qolgan aksiyalar tijoriy investorlar, institutsional investorlar tomonidan savdo qilindi. Barotbek birinchi savdolardan haligi 15 million dollarda bor-ku, undan ko'proq hajmdagi summani o'ziga jalb qilib olishadi. Qanday olishadi? O'sha IPO qimmatli qog'oz chiqariladi, 5 dollardan qimmatli qog'oz chiqarildi va u savdo qilindi-da,
kech kunni so'ngiga borib turib bozorda qo'ng'iroqchi chalgandan keyin 10 dollarga aylandi va albatta o'sha 5 dollarda chiqarilganda IPO dan chiqarilganda o'sha summa investorlar tomonidan sotib olinib naqd ko'rinishda shu pul ko'rinishda qimmatga qo'l sotib olingandan keyin Barotbekning o'sha korxonasiga yo'naltirib beriladi. O'sha summa yo'naltirib beriladi va Barotbek o'sha summani mablag'da olib 15 million dollardan katta mablag'ni olib turib o'zini biznesini rivojlantirishga yo'naltirishi mumkin. Va bu yerda Barotbekning bo'ynida hech qanday mas'uliyat turmaydi. Mas'uliyat turmaydi degani, agar mabodo kelgusida Barotbekning biznes plani o'xshamasdan turib bu korxona bankrot bo'ladigan bo'lsa, aksionerlarga o'sha summadagi aksiyalarni qaytarib berish, ya'ni summada sotib olingan qo'shimcha aksiyalarni qaytarib berish mas'uliyat turmaydi. U OTC'ga tushib ketadi yokida aksiya yo'q bo'lib ketish ehtimoligi bor. Lekin Barotbek obligatsiyani qaytargandek 15 million bo'ynida zaloglarni sotib, kapitallarini chiqarib olib 15 millionni qoplash degan majburiyat turmaydi. Shu sababli biznesmenlar uchun aksiyalarni chiqarishda risk kamroq hisoblanadi. Ya'ni kapitalni olganingizdan keyin biznes o'xshamay qolgan taqdirda sizning o'sha mablag'larni qaytarish majburiyati bo'yningizda turmaydi. Bu birinchi ustun tomonlari rahbarlar tomonidan qo'llanadigan strategiya. Ikkinchisi esa Barotbekning boyligi haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak. Hali aytdik, Barotbekda 3 million 500 mingta dona aksiya bor ekan. Buni bozorga IPO'dan chiqishidan oldin 5 dollar nominal qiymatda baholandi, to'g'rimi? Shunda bu summa qanchaga to'g'ri keladi? Agar 500 mingta bo'lsa, 17 million 500 ming dollarga teng bo'lgan qiymatdagi aksiyalari bor edi, to'g'rimi? Barotbekda. Endilikda bozor IPO'dan keyin birinchi kundan keyin 10 dollarga chiqqandan keyin ushbu qiymat, eslab qolinglar, ushbu qiymat 2 barobarga oshadi. Ya'ni 17 million 500 mingdan hozirgi paytga kelib turib 35 million dollar hajmga ega bo'ladi. Ya'ni Barotbekning oldin qo'lida 17 million 500 ming dollarga teng bo'lgan korxonaning ulushi mavjud bo'lgan bo'lsam, hozirgi paytda aksiyalar narx qimmatlagani evaziga unda 35 million dollarlik qiymatga ega bo'lgan aksiyalar portfeli mavjud bo'ladi. Va bu yo'sinda davom etadigan bo'lsa, ya'ni 5 dollardan korxonaning aksiyalari 150, 200, 300 dollargacha borsa va Barotbek haqiqatdan ham elektromobillari masalan Tesla'ga, NIO kabi, Xpeng kabi kompaniyalarning elektromobillariga qarshi kurasha oladigan potensialiga ega bo'ladigan bo'lsam, unda aksiyalar ham xuddi shu mutanosiblik ravishda o'sib boradi va Barotbekning qo'lidagi boyligi hozir kelib turib 10, 20, 100 baravargacha oshishi mumkin. Oldin Barotbekda masalan agar bu narsani bitta Lacetti'ga tenglashtiradigan bo'lsam boyligi kun yakuniga kelib turib bu Lacetti qora Malibu'ga aylandi deb aytishimiz mumkin. Tushuntira oldimi? Oddiy qilib tilda tushuntiradigan bo'lsak boyligi. Ya'ni rahbarlarga motivatsiya aksiyalarni o'sib borishi ularni boyligini ham oshib borishiga sabab bo'ladi. Ya'ni ular shunchaki hech narsa qilmasdan korxonani boshqarish orqali aksiyalarining qiymati oshib borgan sari boyligi ham oshib boradi va agar xohlasa rahbar o'zining qo'lidagi aksiyalarni bozorga chiqarib sotishi mumkin. Agar unga shaxsiy mablag'lar kerak bo'ladigan bo'lsa, bozorga chiqib o'zining aksiyalarini sotib yuborish imkoniyatiga ega bo'ladi. Xususiy korxonalarda, ya'ni aksionerlik jamiyatlarida. Shu bilan birgalikda oxirgi eng kuchli ustun tomonlaridan biri aksionerlik, ya'ni fond bozoridagi ustun tomonlaridan biri bu korxonalar fond bozoriga kirib kelgandan keyin, Amerika fond bozoriga kirib kelgandan keyin bu jiddiy bozorga kirib kelgan, ya'ni professional moliyaviy hisobotlarni yuritish kerak. Ya'ni o'ziga yarasha IFRS tizimi bor. Moliyaviy hisobotlar bo'yicha ACCA bo'yicha o'qiganlar bilish mumkin, ACCA degree bor. O'sha yerda 3 ta moliyaviy hisobot topshirish kerak va har choraklikda moliyaviy hisobot topshiradi. Bular foyda, sof foyda hisoboti, balans varog'i, pul oqimi hisobotlari. Ushbu hisobotlar professional tarzda Barotbek tomonidan ishlab chiqilish kerak va korxonaning xodimlariga qo'shimcha mas'uliyat, qo'shimcha ish yuklamasi qo'yiladi. Ya'niki, korxonadagi xodimlar shunchaki endigilikda oddiy korxona sifatida faoliyat yuritmaydi, balki Amerika fond bozorida savdo qilinadigan 16 mingta korxonaning bir vakiliga aylanishadi. Bu esa o'ziga yarasha ularga status beradi. Status degan masalan, Barotbek ertaga top menejerlar tomonidan yirik-yirik CEO'lar atrofida o'sha ro'yxatida paydo bo'ladi. Unga shaxsiy motivatsiya bor va shu bilan birgalikda korxonani hech qanday chepa qilmasdan turib, auditlar tomonidan boshqarilgan, auditlar tomonidan doimiy ravishda tekshiruvlar bo'lish orqali bular tozda sof ishlashga harakat qilishadi. Bu esa korxonaning produktivnosti, ya'ni ishlab chiqarish samaradorligini oshirib boradi. Qadrli ishtirokchilar, mana hozir sizlarga men nazariy jihatdan fond bozori qanday ishlashligini tushuntirib berdim. Sizlar bilishlaring kerak, fond bozorida aksiyalarni olib-sotib qilishdan oldin o'zi aksiyalar nimaga ishlab chiqarilishini, ya'ni korxonalar tomonidan aksiyalar bozorga nimaga qo'yilishini tushunib yetdinglar deb o'ylayman. O'sha asosiy maqsad nima ekan? Kapitalni yo'naltirish. Biznesda bu motivatsiyasi. Masalan, biznes aksiyalarni bozorga qo'yishdan maqsad sizni boy qilish emas, balkida o'zini
biznesini rivojlantirib, kapitalni yo'naltirish, rahbarlarga qo'shimcha motivatsiya berish, bu aksiyalar, obligatsiyalar, aksiyalar va opsionlar shaklida bo'ladi, ya'ni executive remuneration deb nomlanadi bu ingliz tilida, o'sha rahbarlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida chiqariladi. Endi tijoriy savdogarlar tomonidan qarasak, biz bir tomonni ko'rdik. Rahbarlar tomonidan, korxonalar tomonidan qanday foyda qilinishini ko'rdik fond bozorida. Endi kela Amerika fond bozoridan oddiy tijoriy savdogar, ya'ni oddiy fuqaro sifatida qanday qilib savdo qilish mumkinligini tushuntirib o'taman. Juda ham oson. Xo'p, birinchi o'rinda siz Amerika fond bozorida savdo qilishdan oldin ushbu sohani yaxshilab o'rganishingiz kerak. Chunki bu shunchaki kirib turib, aksiyani olib, kelgusida qimmat sotadigan faoliyat emas. Bilingki, siz olgan aksiya 50 sent bo'ladigan bo'lsa, bu degani u ertaga 5 dollar, 10 dollar bo'lib ketadi degani emas. Mabodo agar siz tahliliyingiz o'xshamasa va korxonani tahlil qilmasdan turib, shunchaki do'stingizning taklifiga ko'ra oladigan bo'lsangiz, ushbu 50 sentli aksiya 10 sent bo'lib ketadigan bo'lsa, 5 sent bo'lib ketadigan bo'lsa, siz kiritgan investitsiyaning jami zarari 90%, 95% ga teng bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Ya'ni siz masalan 100 dollar qo'ygan bo'lsangiz, u 3 oy 4 oydan keyin yaxshi tahlil qilinmagan bo'lsa 10 dollar 5 dollarga aylanib qoladi. Shu sababli bu bozorga kirganda bu haligi kriptovalyutalarga o'xshab turib, nima desa bo'ladi haligi kim hype qilayotgan bo'lsa, men kriptovalyutani ol desa olinadigan bozor emas. Bu yerda 16 mingta korxonaning aksiyalari bor va qaysi aksiyaga qiziqish paydo bo'lganligini, qaysi aksiya kelgusida o'sish potensialiga ega bo'lishini siz texnik tahlillar qilish orqali va fundamental tahlillar qilib turib, korxonaning biznes faoliyatini o'rganib, korxonaning rahbarlarini chiqarayotgan yangiliklarini prognoz qilish orqali yaxshi korxonalar topib turib, 10 baravar, 100 baravargacha daromad qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu birinchi asosiy kirib kelish qismi. Ya'ni siz bu yerda o'rganishingiz uchun boshida bilim olib turib, keyin kirib kelasiz. Masalan, biz ham o'zim shaxsiy tajribamdan bu sohani 2 yil o'rganganman. 2 yil davomida bu sohani faqatgina o'rganganman. Faqatgina o'sha minuslarini, kamchiliklarini, plus tomonlarini ko'rib chiqqanman, demoda savdo qilganman va mukammal strategiya chiqib olgandan keyin 2 yilda o'sha 2 yilga mo'ljallangan daromadimni bir haftalik savdoda topganman. Bir haftalik zilkamda men 2 yillik savdodagi daromadimni topganman. Masalan, investitsion portfelim bor, juda katta. O'sha investitsion portfelimizni biz 130% gacha ko'targanmiz. Juda katta summani 130% qilganmiz 2 hafta muddat ichida. Tushundirdingizmi? Ya'ni o'sha 2 yillik muddatda 2 haftaning ichida savdo qilib turib, sherigim bilan birgalikda o'zimiz uchun 2 yillik daromad olib chiqamiz. Ya'ni siz agar bu sohada boshida bilim olib turib, kuchli bilim asosida savdo kiradigan bo'lsangiz, sizga o'zi mijozlar deb oladiganmiz. Ya'ni investitsion portfelini boshqarib berishni istagi bilan chiqadigan insonlar soni juda ham ko'p bo'ladi. O'zligi siz top kelishasiz. Hech qayoqda reklama qilishingiz ham shart emas. Masalan, men investitsionni boshqaraman deb turib, o'zi har kuni 3-4 ta qo'ng'iroq bo'lib turishadi sizdan. Sarafanli marketing sifatida ishlanadi. Ya'ni misol uchun birorta insonni baraka toptirgan bo'lsangiz, ya'ni o'sha insonni portfelini boshqarib turib, daromad qilib kirgan bo'lsangiz, u boshqa qaysidir do'stlar bilan choyxonasi bo'lishi mumkin. Oshna qaynisi bo'lishi mumkin, qarindosh urug'i bo'lishi mumkin. Ushbu mablag'larni qanday boshqarayotganligi haqida do'stlarga aytib berish orqali sizga o'sha 10 ta potensial investorlar paydo bo'ladi. O'sha 10 ta potensial investorlar hech qayoqdan saqiz eshitmasa, faqatgina tanishlarini tavsiyasi orqali kelishadi. Va shu sababli bu sohada mutaxassis bo'ladigan bo'lsangiz, juda ham kuchli professional mutaxassis bo'ladigan bo'lsangiz, ko'chada qolib ketmaysiz va daromadingizni, 1 yillik daromadingizni 1 haftalik, 2 haftalik halol savdolar bilan chiqarib olishingiz mumkin. Birinchi tavsiyam bu bilim olish. Ikkinchisi, broker tanlash kerak. Bu sohaga kirib kelishda asosiy birinchi o'rinda yaxshi broker tanlash kerak. Fond bozorida ham, masalan, Forex'da juda ko'plab laxatron brokerlar bor. Juda ko'p eshitganmiz. Fond bozorida bunaqa laxatron brokerlar mavjud, lekin juda ko'p emas. Siz kirib kelishingizdan oldin, masalan, juda ko'plab takliflar berilishi mumkin. Qanaqadir saytlarga registratsiyadan o'tib qo'ysangiz, telefoningizga Rossiyadan, boshqa davlatlardan telefon qilib bezor qilishadi sizni. Bilingki, qaysi broker telefon qildi sizga, o'sha katta ehtimol bilan laxatron bo'ladi. Chunki u klientlar o'zi Amerika fond bozorida, misol uchun, brokerlarga O'zbekistonga o'xshagan, masalan, kichkina summa bilan kiriladigan investorlar kerak emas. Masalan, Amerikada odam tip oddiy odam, masalan, bozor kirib keladigan bo'lsa, kamida 100 ming dollar mablag' bilan kirib keladi. Bu o'rtacha statistikasi. 100 ming dollar bilan kirib keladi. Atak, masalan, normal holatdagi portfel deb turib, 1 million 2 million dollarni tavsiya qilishadi. Masalan, siz 100 dollar, 200 dollar bilan kirib keladigan bo'lsangiz, ularga qo'shimcha xarajat bo'lasiz. Chunki sizni portfelingizni boshqarish uchun unga kiritilayotgan xizmatlar bor-ku, IT xizmatlari. IT xizmatlar sizdan olayotgan komissiyadan sizni butun portfelingizni boshqarib beradigan hajmdan oshiqchiroq bo'ladi xarajatlari.
to'g'risini aytganda. Shu sababli Amerika fond bozorida faoliyat yuritayotgan professional brokerlar sizga hech qachon qo'ng'iroq qilishmaydi. Faqatgina siz qachonki birorta problemingiz bo'lib qolsa, masalan, broker bilan ular qayta aloqaga chiqishi mumkin. Masalan, brokerdan hisob ochgansiz va hisobingizda pul ko'rinmayapti yoki-da qanaqadir muammo bo'lib qoldi, aksiyalarni olib sotdingiz. Shu holatda sizga telefon qilib yordam berishi mumkin. Lekin bizani brokerga qo'shiling, mana bunaqa foyda tomonlarimiz bor deb hech qachon sizni aldov yo'llari bilan o'ziga jalb qilib olmaydi. Mana shu orqali siz laxatron brokerlarni ajratib olishingiz mumkin. O'zbekistondan turib Amerika fond bozoriga do'st beradigan o'zim asosiy savdo platformalari bor edi. Ya'ni brokerlar, bular Trading 212 bor edi 2020-yillar atrofida bor edi. Shu bilan birgalikda TDAmir Trade bor edi 2021 yil oktyabrgacha. Ushbu brokerskiy korxonalar O'zbekiston davlatida faoliyat yuritadi. Nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyo, Osiyo davlatlarining juda ko'plab davlatlarining fuqarolariga o'zini platformalariga do'stlikni yopdi. Nimaning evaziga? Sababi biz kabi investorlarni ular xizmat ko'rsatish ularga qimmat tushadi. Bizdan olayotgan komissiyalar yoki-da spreaddan foydasidan. Shu sababli ular ko'proq konsentratsiyani, ya'ni fokusni Amerika fond bozorida, ya'ni Amerika fuqarolariga qaratishdi. Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayotgan insonlar, ya'ni o'sha rezidensiyasi bo'lgan insonlarga va Avstraliya, tam Buyuk Britaniya kabi yirik-yirik davlatlarga fokus qaratish, Singapur, Yaponiya, Xitoy. Shu sababli ham hozir paytda O'zbekistonda faqatgina eng yaxshi biz ishonadigan brokersda bu Interactive Brokers deb aytishimiz mumkin. Masalan, Interactive Brokers hozircha O'zbekistonga do'st yopmagan. Xudo xolisa umid qilamiz, bundan keyin ham yopishmaydi va yaxshi xizmat usullarini taklif qilishadi. Masalan, Interactive Brokersga kirib turib, siz registratsiyadan o'tadigan bo'lsangiz, bu bepul. U yerda masalan demo hisoblarda savdo qilishingiz mumkin bepul. Shu summani qo'yganingizda hech qanday masalan summa qo'yganda komissiya olmaydi va pul yechganingizda ham bir marotaba, har oyda bir marotaba bepul bez komissiya yechib olish uchun ruxsat beradi. Qancha summa bo'lishda qat'iy nazar sizga komissiya qo'yishmaydi pul yechib olganingizda. Pul qo'yganingizda ham pul yechib olganingizda. Va pul qo'yish va pul yechib olish asosan bank orqali amalga oshiriladi. Bularning Interactive Brokers zo'r tomoni, masalan, bular offshore banklar emasdi. Masalan, Forex'larda, brokerlarda juda ko'plab brokers kompaniyalari ular offshore banklar hisoblanadi. Ertaga tagi yo'q banklarda, masalan, Gavayi orollaridan, orolchalardan ochgan brokerlar, ertaga ular o'zini hisobini yopib qo'yadigan bo'lsa, siz birorta tashkilotga shikoyat bilan chiqa olmaysiz, chunki tagi yo'q bo'lib ketadi. Lekin Interactive Brokers'ni asosiy hisob raqamlari bu JP Morgan va Chase banklarda mavjud. Ya'ni Amerikaning yirik banklarda hisob raqamlari mavjud bo'ladi va sizga sub hisob raqami ochib beradi. Ya'ni sizda Interactive Brokers'da hisob raqami ochildi degani, real hisobda ochildi degani, bu Amerika davlatida faoliyat yuritadigan yirik banklarda brokerslarning ichidagi hisob raqami ochildi degani anglatadi. Ya'ni Amerikada bitta hisob raqamingiz bo'ldi degan nima deydi, ma'noni beradi. O'sha yerdan siz mablag'ingizni qo'yib turib, depozitni ko'ringandan keyin savdoni amalga oshirishingiz mumkin. Ikkinchi narsa bu yaxshi brokers kompaniya tanlash. Uchinchisi esa siz o'zingiz uchun investitsiyaviy qarash shakllantirishingiz kerak. Ya'ni maqsadingiz nima o'z bu bozordan kirib kelish. Insonlarda ikkita maqsad bo'ladi. Birinchisi bu sohani hobbi sifatida olishadi. Hobbi degani masalan, har bir insonda o'zini qo'shimcha ishi mavjud. Masalan, soat 9 dan 6 gacha, 6 yarim gacha balki kechroq bo'lgan ishlari mavjud yoki-da biznesi bor. Masalan, biznesi u vaqt tanlamaydi. Xullas, o'sha biznesidan ishidan ortib turib qo'shimcha mablag' qilish uchun bekor turgan, masalan, bekor turganim o'sha o'zida mavjud bo'lgan moliyaviy resurslardan foydalanib turib, aksiyalar fond bozoriga kirib turib, qo'shimcha mablag'ni jalb qilish mumkin. Hobbi sifatida faoliyat yuritish mumkin. Bu birinchi usul. Ikkinchisi esa asosiy daromad manbai sifatida bu sohaga professional trader sifatida, professional tahlilchi sifatida kirib kelishingiz mumkin. Masalan, bunda, masalan, biz men o'zim shaxsan bu sohada asosiy faoliyatim sifatida faoliyat yuritaman. Bunda men nimalar qilaman? Aytganimdek, menda o'zimda xizmat turlari mavjud. O'sha veb-saytlarim bor, u yerdan menga qo'shimcha mablag' keladi. Shu bilan birgalikda million dollardan ortiq bo'lgan investitsiyaviy portfelim bor. Adashmasam 1 million 180 ming dollar atrofida investitsiyaviy portfel bor. Amerikadagi investorlarning portfelini boshqaramiz. Amerikada investorlar bilan shunaqa dogir tuzilgan. Ular Amerikaga biz orqali daromad qiladigan bo'lsa, Amerika hukumatiga soliqlarni to'lab, bizga qo'shimcha soliqlardan ozod qilingan summani, ya'ni asof foydani bizga yo'naltirib berishadi. Va ular bilan shartnomalar imzolash orqali daromad qilamiz va albatta daromadimiz O'zbekistondagi 90% insonning daromadidan yirik daromad hisoblanadi fond bozorida. Chunki bu portfellarni masalan oyiga 30% 40% qiladigan bo'lsangiz, oddiy hisob-kitob bo'ladi. O'shandan bizga 30-70 shartlari bo'yicha ishlaymiz. Yaxshi daromad qilamiz. Ya'ni asosiy daromad sifatida ham faoliyat yuritsangiz bo'ladi bu sohada. Juda yaxshi daromad olib keladi. Eng zo'ri masalan sizda erkinlik bo'ladi. Erkinlik qanaqa?
Hiç kim sizden başlık bulmuyordu. Özünüz için başlık bulasınız. Kararlarını özünüz kabul kılasınız. Ve her bir kararınız için özünüz cevap verirsiniz. Misal için akselerini satıp alıştı, satıştı ve alıştı. Özünüzü komandarız buluyordu yalnızca. Komandını hareket edip durup akselerini alasınız. Ve şu bilen bir geldi. Komanda arkayı daramat topluyken bu şu komanda azalarına daramatlarını oluşlar sıfatı da bulup verirsiniz. Bu asosiy faaliyet sıfatı da alıp alış. Eğer sizde bana şu iki deden hobi sıfatı da alıp geçiş buluyordu yalnızca. Onda siz o'zingizning portfelingizni har oyda qo'shib borish evaziga arzon aksiyalarni olib turib, aktiv savdo emas, balki masalan bitta aksiyani olasiz, bir haftadan keyin dushanba kuni kechqurun sotib oladigan bo'lsangiz, payshanbani oxiriga borib turib sotib yoki juma kunini bozorda sotib turib, 30-40% daromadni ko'zlashingiz mumkin. Har bir dona aksiyadan. Balki mana shu bir hafta davomida 3 kundan keyin yoki 2 kun muddat o'tgandan so'ng aksiyangiz 150-200% talab oshishi orqali yoki korxona yangilik chiqargan bo'lsa daromad qilishingiz mumkin. Shunchaki bizani o'zimizni o'rtacha statistikani chiqaramiz. 30%-40% daromad qilishingiz mumkin bir dona aksiyada. Shunga qarab turib siz haftasiga bitta ikkita aksiyani savdo qilishingiz mumkin. Bu hobbi sifatida olib ketayotgan insonlarga tavsiya. Bizaga o'xshab savdo qiladigan bo'lsangiz, bizning portfellarga, investorlar portfelimizga agar siz shu darajaga yetib boradigan bo'lsangiz, qancha investorlaringiz soniga qarab turib va ularni risk darajasiga qarab turib aksiyalarni olasiz. Masalan, qaysidir investorda risk darajasi juda ham kam bo'ladi. Masalan, menga 10% riskim bo'lsa oyiga deydi va shunga mutarosib ravishda 20% daromadim bo'lsin deydi. Bunaqa investorlar uchun biz juda ham riskni kamaytirgan holat savdo qilamiz va 4 ta 5 ta aksiya olamiz. Shunaqa investorlar bo'ladi, menga riski unchalik muhim emas deydi. Masalan, risk Allohdan deydi-da, 50%-60% target qo'yinglar deydi. Masalan, tavakkalchilikka asoslangan bu biznes faoliyati bo'lganligi uchun men bilaman, sizlar xato qilmaysizlar, savdoni qilaveringlar, riski bo'ladigan bo'lsa, o'z bo'ynimga olaman deb turib savdo qiladigan agressiv investorlar ham bor. Agressiv investorlarga juda ham 30 ta 40 ta aksiyalardan portfel tuzib beramiz. Summasiga qarab turib, o'sha summaga 30 ta aksiya bo'lib tashlanadi va 3-4 kunlik savdo qilamiz. 3-4 kunlik ichida portfel katta ko'tarilgandan keyin, masalan 30 ta aksiyamizdan kamida hech bo'lmasa bittasi 100%, 200%ga yurib beradigan bo'lsa ham, qolganlari 10-15-20% yurib beradigan bo'lsa, umumiy hajmda portfelingiz 30-40%gacha haftasiga yopilishi mumkin va biz oyda oxirigacha kamida 50% targetni qo'yamiz. 50% jami portfelni ko'tarish. Risk ham xuddi shunaqa bo'ladi. Masalan, bu sohada bilib qo'yinglar, moliyaviy faoliyat bilan shug'ullanganda juda katta riski bor. Riskini hech qachon unutmanglar. Eng birinchi narsa bu kapitalni asrab qolish. Har bir investorni faoliyat yuritayotganda daromad ko'rishdan ko'ra kapitalni asrab qolib, kelgusida aksiyalar tushib bo'lgandan keyin sotib olish eng zo'r strategiya. Masalan, aksiyalar o'zini eng chiroyli nuqtasiga kelganda sotib olsangiz, 300-400% daromad bu hech qanday muammo narsa emas. Masalan, biz oldingi hafta bitta aksiyamizni 544%ga yopganmiz. Undan 2 hafta oldin bitta aksiyamizni 265%ga yopdik. Oldingi hafta men misol uchun 4 ta aksiyamni 35, 30, 42, 48%ga yopdim. Bu oddiy holat masalan. Shunaqa holatlar bo'lib qoladi. Bozorlar sell trendga tushgandan keyin fond bozorida juda ko'plab aksiyalarni tortib ketadi. Butun bozordagi yangiliklar, fundamental yangilik. U holda sizda risk bo'lishi mumkin. Haftasiga 10%dan 20%gacha riskingiz bo'ladi. Agar fond bozorida faoliyat yuritayotganingizda. Bu o'sha aytganda 3-chi qarash. Siz o'zingiz uchun yo'lni tanlab oling. Qaysi yo'ldan ketasiz? Hobbi sifatida yoki professionalmi? Professional ketadigan bo'lsangiz, ko'proq bilim olib turib, o'zingizni ustingizda ishlab turib, natijaga ishlashingiz kerak. Chunki har qanday investor kelayotganda, sizni birinchi so'raydigan narsa, ko'tar menga natijangni deydi. Ko'rsat deydi. Masalan, oldin yopgan portfellaringizni menga ko'rsating deydi. Men shunchaki oldin yopgan portfellarimni ism familiyasini tepasidan o'chirib turib, screenshot qilib jo'nataman. Masalan, Photoshop qilingan bittada ko'rib olsa bo'ladi. Photoshop bo'lmaganligini tasdiqlaydigan juda ko'plab programmalar bor, o'zi bitta ko'rib tushunib olishadi. Natijaga ishlashingiz kerak bo'ladi. Hobbi sifatida olib ketadigan bo'lsangiz, hali aytganimdek bitta-ikkita savdo qilasiz. Endi 5-inchisi, ya'ni 4-inchi qarash. Fond bozori kirib keldingiz. Xo'p, siz hobbi yoki bizani stilimizdagi asosiy daromad sifatida faoliyatda olib bordingiz. Endi qanaqa tipdagi aksiyalarga yo'naltirish, pulni yo'naltirish o'ylashingiz kerak. Ya'ni tip deganimda fond bozorida qimmat aksiyalar bor, arzon aksiyalar bor. Shunaqa qilib oddiyroq tushuntiray. Qimmat aksiyalar deganimda bular mana bu yirik-yirik gigant kompaniyalar bor, korporatsiyalar, blue chips deyiladi, korporatsiyalarning aksiyalari hisoblanadi. Masalan, kim biladi Amazon korxonasining hozirgi paytdagi aksiya narxi? Masalan, 2971, adashmasam, juma kuni 3014 dollar ham ko'rib keldi. 3014 dollar. Yokida Warren Buffettning tasarrufiga qarashli korxona Berkshire Hathaway bor. O'sha korxonani oxirgi marta tekshirganda aksiyasi narxi 389 ming dollar edi. Bir dona aksiya 389 ming dollar.
Bozorda mesela Apple korxonasining aksiyasi hozirgi paytda adashmasam 167-165 dollar atrofida faoliyat yuritadi, ya'ni savdo qilmoqda. Bular qimmat aksiyalar. Yana shunday aksiyalar borki, hozir bitta ishtirokchining ovozini o'chirib qo'y. Bular penny stocks'lar deyiladi, yani penny aksiyalar deyiladi, chaqa aksiyalar deyiladi. Bular 3 dollardan arzon aksiyalar. Mana bize 99% portfelimizi, değerli bir 100% portfelimizi faqatgina arzon aksiyalarga yo'naltirganmiz. Nimaga? Birinchidan, asosiy sabab. Fundamental aksiyalar, ya'ni fundamental qarashga ega bo'lgan, fundamental baquvvat, barqaror bo'lgan korxonalarning aksiyalari qimmat baholanadi va ular bizga haftalik daromadimizni biz kutgan daromadni bermaydi. Bu birinchi sabab. Ikkinchidan, agar biz fundamental aksiyalarni tahlil qilganimizda bizning tahlilimiz bo'yicha harakatni davom ettirmaydigan bo'lsa, bu birinchi aytgandek daromad manbai juda ham katta emas potensiali. Fundamental aksiyalar narxi pastga qarab cho'g'iganidan keyin, pastga tushib ketganidan keyin, 50% 60% tushgandan keyin ishoning, 4-5 yil ketadi u portfel sizga kompaniya daromad berish uchun. Farzandingiz yoki nevarangiz sotishi mumkin aksiyani olib qo'yganingizdan keyin. Fundamental aksiyalar shunaqa katta minus tomonlari bor. Ya'ni qimmat deb turib, zo'r kompaniya deb turib sotib olasiz va u korxona masalan o'zini oqlamasa, investorlar tomonidan negativ yangilik chiqsa yoki choragligi yaxshi chiqmasa, oldingi choragligini bu choraglik ko'rsatkichlari o'z o'rnida tahlilchilar kutgan natijani bermaydigan bo'lsa, aksiya 18-20% pastga qarab sho'ng'iydigan bo'lsa, o'zi tushuvchan trendni boshlab berganligini tasdiqlaydi va kelgusida yana pastga qarab sho'ng'ishi mumkin aksiya narxi va sizning sotib olgan narxingizga yetib kelish ayni mahol bo'ladi kelgusi 1 yil yoki 2 yil davomida. Masalan, bitta misol sifatida keltirayin desangiz, Shopify degan korxonani aksiyasi. Shopify korxonasining aksiyasi 65% tashlandi. Endi u korxona o'zini o'sha eng qimmat paytida sotib olgan investorlarga chiqish uchun kamida 120% yurish kerak bo'ladi. Ya'ni 120% tepaga harakat qiladigan bo'lsam, u o'zini eng maksimal harakati narxiga yetib keladi. Yoki DocuSign degan korxona. DocuSign 375 dollardan hozirgi paytda 74 dollarga tushib keldi. 375'den 74 dolargacha. Tasavvur qilsam, men 74 dollardan 375'ga borish uchun yoki kimdir 250 dollarda olib qo'ygan bo'lsam, kamida 200% yurish kerak. Fundamental korxonalarning 200% yurishi bu kamida 3-4 yillik protsess hisoblanadi. 3 dollarda yetib boradi. Agar haqiqatdan korxona tinmay yangilik chiqaradigan bo'lsa, agar umuman korxona depressiyaga tushib qoladigan bo'lsa va korxonada katta rotatsiyalar bo'ladigan bo'lsa, bilingki, korxonani siz sotib olgan narxga yetib borishi 10 yil 15 yil talab qilishi mumkin. Sizning sabringiz chidamasdan turib 6-7 oyda 60-70% zarar bilan yopish ehtimoli mavjud bo'ladi. Endi biza tutadigan strategiyalar, ya'ni nimaga biz aksar kichkina aksiyalar bilan savdo qilamiz? Chaqa aksiyalarda ham halol aksiyalar 3,5 ming ta donadan ko'proq. Masalan, o'zi 3 dollardan arzon bo'lgan aksiyalar bozorda 6 ming ta tashkil qiladigan bo'lsa, ularning orasidan 3,5 mingtasi shariatimizga muvofiq bo'lgan aksiyalar hisoblanadi. Bunda siz halol aksiyalar bormi o'zi chaqa aksiyalar deydigan savolni unchalik o'ziga berish shart emas, sababi islomiy ilovasi sizga avtomatik tarzda chiqarib beradi yoki siz qo'l bola usulda hisoblashingiz mumkin. Moliyaviy hisobotlariga qarab va shu bilan birgalikda biznes faoliyatini tahlil qilish orqali shariatga muvofiqligini tasdiqlab olishingiz mumkin. Ikkinchisi esa penny aksiyalarda potensial juda yuqori. Masalan, Apple korxonasini 2 kunda 150% natija ko'rsatishini hech tasavvur qila olasizmi? Ya'ni Apple korxonasini 2 kunda yoki 7 yil 1 yil davomida 150% o'sish degani, uni bozor kapitalizatsiyasi hozir paytda 2,8 trillion dollar bo'ladigan bo'lsa, bu degani kelgusida yana 1 yildan keyin u masalan 150% ko'rsatadigan bo'lsa, 7 milliard 6 trillion dollarlik kompaniyaga aylanishi kerak. 6 trillion dollar degani shuncha qo'shimcha pul kirib kelish kerak Apple korxonasiga, u korxonani aksiyalari shu narxga yetib borish uchun. Ya'ni qo'shimcha kapital aksiyalar kirib kelgandan keyin u narxlar shu narxga yetib borishi mumkin. Hatto uncha summa kirib kelmaydigan bo'lsa, ishoningki, bu bozorda ya'ni Apple korxonasini 3 trilliondan 4 trillionga o'tish uchun trillion dollar haqida gap ketmoqda. 1 trillion dollar Apple korxonasini bozor kapitalizatsiyasiga qo'shilishi kerak. Bu narsa juda ham qiyin narsa. Ya'ni fundamental korxonalar aksiyalarining 100% o'sishi bu juda ham murakkab narsa. Orasidan bittikda chiqib qolmasa, 11 5 mingta fundamental baquvvat korxonalar bor desak, o'shandan bitta chiqib qolishi mumkin bir oyda. Shunda ham u korxona qaysi korxonani tomonidan sotib olinsa, acquisition deyiladi. Sotib olingan bo'lsa, korxonaning aksiyalari tomonidan juda katta talab sifatida 70% 80% yurishi mumkin. Tak bu ham lotereya hisoblanib qoladi. Fundamental aksiyalar. Penny aksiyalarda 2 kun ichida masalan 500% to'l 600% daromad bu normal holat hisoblanadi. Bu qanaqadir bir fantastika narsa emas. 500-600% 2 kun ichida narxni ko'rsatishi mumkin. Nimaning evaziga? Kelinglar shu narsaga to'xtalib o'tamiz. Birinchidan, muomalaga chiqarilgan aksiyalar soni
chaqa aksiyalarda bo'lsa bir 30 millionda 40 millionda bo'ladi. Agar siz Apple korxonasi solishtiradigan bo'lsangiz, hozir paytda adashmasam 6 milliard 660 millionta aksiyasi bor. 6 milliard 660 millionta bilan 50 millionta aksiyasi bor korxona solishtiring. 50 millionta aksiya bir kun ichida agar 100 millionta volyum bo'ladigan bo'lsa, korxonaning aksiyasini 1000% chiqarish bu oddiy holat hisoblanadi. Ya'ni chiqarilgan muomaladagi aksiyalar soni cheklanganligi sababli bozordagi talab yuqorilab ketadi-yu, masalan, men kirib kelaman, 50 sentdan aksiya etaman, menga masalan 100 mingta dona aksiya kerak. Mandaqa masalan 1000 ta trader bo'ladigan bo'lsa, o'sha aksiya qolmaydi. Ya'ni aksiya bozorda o'sha muomaladagi bo'layotgan aksiyalar boshqa insonni shotidagi aksiyalar bizga kelib tushish kerak. Bu ise boshqa odam sotmayman deb turib olgan bo'lsa, aksiya nima bo'ladi? Auksionga o'xshab turib, narx oshib ketaveradi. Tokida keyingi sotuvchi sotadigan odam chiqqungacha narx ko'tarilib boraveradi. Haligi 100 ming aksiyani ushlab turgan odam borki, men 100 ming sotib olaman degan odam berib yuborishi mumkin. O'zi kutgan narx doirasi yetib borsa. Ya'ni bozorda sotuvchilar kamayib, sotib oladiganlar ko'payadigan bo'lsa, aksiya juda shiddat bilan o'sib ketadi. Nimaning evaziga? Aksiyalar chiqarilgan muomaladagi aksiyalar soni kamligi evaziga. Ikkinchisi esa bu aksiyalarni masalan 50 dollarda 100 dollar bo'lishi, bu 100% natija bersam, 50 dollardan 100 dollarga tushish uchun 50 dollarlik narx harakati kerak-da. Tushunasizlar, narx harakati degani u 50 dollardan bittada 51 dollarga aylanib qolmaydi. 51 dollarga aylanish uchun hali 50 ga 0.1 sentdan, 50 ga 0.2 sentdan, 50 ga 0.3 sentdan auksionga o'tib borish kerak. Va bu 50 dollarga yetib borish uchun kamida mana bu yerda milliardta savdo bo'lish kerak, ya'ni juda katta savdo hajmi bo'lish kerak. Lekin 50 sentli aksiyani 60 sentga chiqishi uchun bir mingta odam sotib olsa, mingta odam birdan avtomatik sotib olsa, 50 sentli aksiya 60-70 sentga chiqishi juda ham oson. Ya'ni juda shiddat bilan anaqa hajm oshib boradi, volyum deyiladi, momentum oshib boradi-da 50 sentdan 70 sentga chiqadi va bu 50 sent sotib olgan inson uchun 70 sentga chiqqanida qancha daromad bo'ladi? 40% daromad bo'ladi. Tushuntira oldim-a? Lekin 50 dollardan 70 dollarga chiqarish uchun bu yerdagi ana mingta savdogar hech narsa bo'lmaydi. Mingta savdogar 50 dollarlik aksiyani 50 dollarni 50 sent qilishi mumkin yoki 51 dollar qilishi mumkin. Ana boringki. Bu aksiyani 1%ni ham tashkil qilmas holatlariga olib kelishi mumkin. Qadrli ishtirokchilar, mana tushuntirganimdek penny aksiyalar bilan, ya'ni chaqa aksiyalar 3 dollardan 5 dollardan arzon bo'lgan aksiyalarda potensial yuqori bo'lishga asosiy sabab nima ekan? Birinchisi, muomaladagi aksiyalar soni cheklangan, juda ham kam bo'ladi. Ikkinchisi esa ularni narxini volatilnost deyiladi, ya'ni narx tebranishi juda ham tez bo'lganligi uchun birdan katta-katta protsentda daromad beradi. Penny aksiyalari bilan nimaga yana bitta asosiy sabab ishlashimizni oddiy holat bilan tushuntirib beraman. Masalan, fond bozorida har kuni top 20 ta o'sayotgan aksiyalarning ro'yxati bor. Top 20 ta, har kuni top 20 ta 100%, 200%, 300%, 30%, 40% bergan eng katta protsentda daromad bergan aksiyalarda ro'yxati bor. Ketma-ketlikda pastga tushib ketadi. O'sha yerda 20 ta listdan bundoq qaraydigan bo'lsangiz, 80% 3 dollardan arzon aksiya bo'ladi. Shunchaki siz mana shu uchrashuv tugagandan keyin agar sizda imkoniyatingiz bo'lsa, Top Gainers finviz.com saytiga kirib turib, Top Gainers degan narsa bor yokida oxirgi haftada eng katta natija bergan aksiyalar deb yozsangiz, rus tilida yozsangiz chiqadi, ko'proq o'zbek tilida ma'lumotlar juda kamligi uchun ro'yxati chiqib keladi. O'sha yerda narxini ko'ring siz, necha dollardan necha dollarga chiqqan. 80% aksiyalarning hammasi 3 dollardan arzon, 1 dollar, 2 dollar atrofida 50 sent, 20 sentli aksiyalar va ular top gainers tashkil qiladi. Endi savol, nimaga fundamental baquvvat bo'lgan korxonalar, ya'ni 50 dollar, 100 dollar bo'lgan aksiyalar bu yerda yo'q. Sabab ularda bunaqa 10%li, 15%li kunlik o'tishi bu nereal hisoblanadi. Deyarli hamma 90% aksiyalarning o'sishi. Bu kamdan kam aytganimda, ya'ni 10%, 5% qatlami yangilik chiqargan taqdirda korxonani fundamental qarashiga o'zgarish bo'lganligi uchun narx o'zgarishidan 10-15% natijani ko'rsatishi mumkin, qadrli ishtirokchilar. Shu sababli siz o'zingiz uchun 4-chi qadam fond bozori kirib kelganda qaysi tipdagi aksiyalarni savdo qilishni bilib olishingiz kerak. Fundamental aksiyalarmi yoki penny aksiyalarmi? Masalan, bizaga o'quvchilar kelishadi, o'qishadi, boshqa kurslar bitirib kelganda bizani kursga keladida, Abbosbek, men o'zim uchun bitta yo'nalish tanlab oldim. Boshqa kurslarda masalan, fundamental aksiyalarni savdo qilardim, baraka topmadim. 7 oy, 8 oylab zararda yotdim. Sizni kursingizga keldim, 3 kun, 4 kunda mana shu aksiyani shuni oldim, uje haligi zararlarimni qoplab berdi deydi. Haqiqatan ham shunaqa bo'ladi. Masalan, menga ham shogirdlar yozib qoladi, Abbosbek, 20% 30% zararim bor, nima qilsam bo'ladi? Men o'zim tahlil qilgan aksiyalarni moliyaviy maslahat sifatida emas, shunchaki ta'lim maqsadlarida beraman, chunki bu sohada moliyaviy maslahat berib bo'lmaydi, pul bilan bog'langanligi uchun. Shunchaki shu aksiyaga ko'z yugurtiring, agar sizga texnik tomonlama fundamental tahlil qiling, yoqadigan bo'lsa, sizga manzur kelsa, kandidat sotib olishingiz mumkin deb o'zim olgan aksiyalarni shunday ro'yxatini yuboraman.
va ular savdoga kirib turib o'zini 20-30 foizlik minuslarini bir haftaning ichida yaxshi savdolar bilan qoplab olishadi. Va bu potensiali juda yuqori bo'lgan savdo strategiyasi hisoblanadi. Demoqchimanki, 3 dollarli aksiyalar bilan savdo qilish. Qadrli ishtirokchilar, mana sizlarga men bu bozorga kirib kelganda qandoq qilib noldan boshlab toki daromad qiladigan yo'nalishgacha olib bordim. Birinchisi nima ekan? Bir takrorlab olsak, birinchisi albatta bu bilim olish. Ya'ni shunchaki kirib turib, hozir masalan mana shu uchrashuvda motivatsiya oldingizda kirib turib, brokerskada ochib turib savdo qiladigan bo'lsangiz, ishoning, baraka topishingiz juda qiyin bo'ladi. Chunki men ham o'zim YouTube'lardan o'rganganman, bepul master klasslardan, kurslarga borganman, masalan, London shahrida joylashgan kurslarga. O'zim magistraturada masalan, qizil diplom bilan bitirganmiz, mana shu sohani o'zida Nobel laureatlari bilan birgalikda debat qilganmiz, masalan, xuddi shu otasi bilan, fond bozorining otalari bilan o'zim shaxsan debat qilganman, masalan, fond bozoridagi kamchiliklarni topib berish orqali. Shu orqali erishsangiz bo'ladi bu narsa. Ya'ni bilim olish birinchi o'rinda. Bilim olasiz, keyin aytganimda, ya'ni 2 yillik bilimingiz yoki 3 oyda ham bitirsa bo'ladi. 3 oylik bilimingizni 1 haftalik savdoda, 2 haftalik savdoda chiqarib olishingiz mumkin. Ikkinchisi bu brokerski tashkilot tanlash. Yaxshi brokerski tashkilot tanlashingiz kerak bu sohada baraka topishingiz uchun. Brokeringizni o'zi komissiyadan yeb qo'yib, sizga daromad bermasligi ham mumkin. Shunaqa brokerlar ham bor bu dunyoda. Interactive Brokers, masalan, komissiyasi eng kam bo'lgan, pul qo'yish, pul yetishda komissiya olmaydigan yaxshi bir broker. O'zim kursda o'qiyotgan insonlarga va masalan, kursimiz o'qimasa ham, Abbos bey maslahat bering, qaysi broker desa, men shu Interactive Brokers ni maslahat beraman. Uchinchisi esa bu albatta o'zingiz uchun yo'nalish tanlashingiz kerak. Bu sohani asosiy daromad qilyapsizmi yokida hobi sifatida olib ketyapsizmi? Agar hobi qilsa, hali aytganimdek, bitta ikkita aksiya bilan cheklanishingiz kerak savdolarda, chunki sizni asosiy e'tiboringiz o'zingizni asosiy qilayotgan faoliyatingizga qaratilishi kerak. Bu yoqqa bir 20% fokusingizni qaratishingiz kerak. Agar bu sohani asosiy daromad sifatida olib ketadigan bo'lsangiz, unda 100% fokus shu yerga qaratilishi kerak. Ya'ni oila, o'zingizning shaxsiy hayotingiz va ishingiz shu bilan iborat bo'lishi kerak va bu yerda siz shunchaki o'zingizni portfelingizdan tashqari investorlar portfelini boshqarish orqali faoliyat olib borishingiz kerak. Unda bo'lmaydi, chunki investorlar portfeli bu dinamichni portfel hisoblanadi. Har kuni yangi investorlar kirib kelish orqali sizda u investorlarni portfeli bilan birgalikda ko'plab strategiyalaringizni amalga oshirib, qaysi strategiya ish berayotganligini, risklarni kamaytirish bilan juda chiroyli natijalarni ko'rsatib borishingiz mumkin. Natijaga ishlaysiz va natija sizga daromad olib keladi. To'rtinchisi esa bu oxirgisi, qaysi aksiya turini savdoga kirishib yo'nalish tanlab olishingiz kerak. Bu fundamental aksiyami yoki pennimi? Masalan, biz tutgan va o'zimni kursimda o'qiyotgan 100% odamlar faqatgina 3 dollardan arzon bo'lgan, shariatimizga muvofiq bo'lgan, fundamental yaxshi holatdagi, potensiali kelajakda zo'r bo'lgan aksiyalarni olib qo'yishadi. 1-2 yildan keyin sotadigan insonlar ham bor. 10 barobar, 15 barobarda shunaqa insonlar bor, oramizda bir haftalik savdo qilishadi. Bir haftalik savdo qilishadi, pulni qo'yishadi, investitsion portfeliga aksiyadan arzonligida olib turib, kelgusida yangilik chiqishi, fundamental o'zgarishga qarab turib daromad olishadi va kelgusida yana xuddi shunday halol bo'lgan aksiyaga sarmoyasini kirib turib, portfelini ko'tarib boraverishadi. Shunaqa usulda savdo qilishingiz mumkin. Mana bu sizlarga qanday qilib Amerika fond bozoriga kirib kelish va daromad qilish mumkinligini etap-metap oddiy so'zlar bilan tushuntirib berdim. Xo'p. Yana keyingi narsa qiladigan bo'lsak, bitta narsani tushuntirib o'tishim kerak. Masalan, Amerika iqtisodiyotida aksiyalarni o'sishi va tushishiga nima asosan sabab bo'lishi mumkin? Xo'p, Amerika fond bozorida hozirgi paytda chuvchan trend o'z kuchini saqlab qolmoqda. Ya'ni agar YouTube sahifamni kun kuzatib boradigan bo'lsam, 15-dekabr sanasida, agar ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rishingiz mumkin. 15-sanasida aytdimki, Amerika fond bozorida juda katta qulashlar kutilmoqda kelgusi 3-4 oylik muddat davomida deganman va o'sha yerdagi analiz to'g'ri chiqdi. Ya'ni dekabrdan boshlab turib, yanvar, fevral va mart oyini boshlarigacha Amerika fond bozorida juda katta qulashlar paydo bo'ldi. Ya'ni ko'plab fundamental aksiyalar cheklab o'tmadi, uzr, ovozni o'chirib qo'yaman. Juda katta qulashlar bo'ldi. Lekin shunga qaramasdan turib biz portfellarda asrab qoldik. Mana investitsion portfellar o'zimiz shaxsiy portfellarni asrab qolishga harakat qildik. Ya'ni ba'zi portfellarni nolda yopishga, ba'zi portfellarda minusda bo'lganlari ham bor, lekin ko'p investorlarim shunaqa bozorda ham 30-40 foizlik yillik emas, bizda oylik daromadlarga erishdi. Endi bu 30-40 foiz deganimiz portfellar agar kattaligini hisoblaydigan bo'lsangiz, juda katta summa hisoblanadi. Shunaqa natijalarni ham ko'rsatdik bozor tushishiga qaramasdan. Nimaga bizani bozor tushganda ham daromad qila oldik? Asosiy sir nimada? Xo'p, biza bozor tushganda hamma panikaga tushadi-yu. Hali hamma aksiyalarni sotib yuborishadi, bo'ldi, kelajak qolmadi bu sohada deganda biz bozorga kiramiz. Bozor kiramizda hamma sotib bo'lgandan keyin ularni sotgan aksiyalarni o'zimizga olamiz, sotib olamiz va hammada ishonch paydo bo'ladi. Masalan, 3-4 kundan keyin bozor tiklanishi boshladi deganda sotib olamiz.
Tushundinglar? Ya'ni kim? Warren Buffett birinchi qoidalardan biri. Bozorda insonlar panikaga tushganda o'zini qo'lda aksiyalarni sot deydi. Bozorda insonlar ishonishni boshlab turib, haligi greed deyiladi. Fear and greed degan anaqasi bor. Qo'rquv va ishonch indeksi bor. Shu qo'rquv qanchalik ko'payib ketsa bozorga kiramiz. Qanchalik ishonch oshib borayotgan bo'lsa, biz bozordan sekin chiqishga harakat qilamiz. Nimaga? Chunki kelgusida yana chuvchan trend davom etishi mumkin. Shu sababli ham biz portfellarda o'sha eng arzonlashib ketgan aksiyalarni olib, o'zini yaxshi natijasini bergandan keyin oldi sotdi qilib daromadga erishishga imkon topa oldik. Fond bozorida hozirgi paytda Amerikadagi iqtisodiy sabablar tufayli bozorda juda katta tushishlar bo'lmoqda. Buni to'liq 2 soatlik darsimda YouTube'da tushuntirganman. Amerikada hozirgi paytda inflyatsiya darajasi rekord natijalarda 7,2% tashkil qilganligi uchun inflyatsiyani oldini olishga qaratilgan iqtisodiy monetarniy siyosatlar qo'llanib kelinmoqda. Monetarniy siyosatlar bular kredit foizlarini oshirishga qaratilgan Markaziy bank tomonidan juda ko'plab qarorlar qabul qilinishi mumkin. O'sha qarorlarni kutish orqali investorlarda pessimizm paydo bo'lgan. Pessimizm degani bu o'sha investorlarda ishonch tushib bormoqda bozorga. Shu sababli ham bozorlarda chuvchan trend o'z aksini texnik tahlil tomonlama isbotlab ko'rsatib turmoqda. Va shu bilan birgalikda hozirgi paytdagi siyosiy nizolar, masalan, 2 davlat o'rtasidagi siyosiy nizolar ham Amerika fond bozoriga ta'sir qilmoqda. Ya'ni kim siz ertaga bozorga kirishdan oldin, bu sohada baraka topishdan oldin, bu sohani ya'ni o'sha aksiyalar portfelini boshlashdan oldin iqtisodiy va siyosiy jarayonlarga ham ko'z tashlashingiz kerak. Ya'ni analiz qilishingiz kerak bu umumiy bozorda. Agar umumiy bozor buy trendda bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'suvchan trendda bo'ladigan bo'lsa, siz ushbu sohadan, ya'ni portfelingizni ochganingizdan keyin katta ehtimol bilan plyusga kirib, daromad bilan yopasiz. Chunki juda ko'plab aksiyalar 50 dollardan hozirgi paytda 50 sentgacha tushib ketdi. Ya'ni ko'pchilikning fikri bo'yicha hozir eng ideal vaqti. Bizning fikrimiz bo'yicha esa bu o'zimizni analizlarimizga ko'ra aprelni boshidan boshlab, aprelda 5-10 sanasidan boshlab turib juda ideal vaqt bo'ladi. Amerika fond bozoriga kirib turib, savdo qilib, masalan, siz qiladigan xarajatlar yoki o'zingiz uchun kiritilgan energiyani bir haftada topadigan daromadingizdan chiqarib olishingiz mumkin bu sohada. O'sha aprel oylarining boshlariga qarab turib bozor tiklanish boshlaydi. Hozir ham bozorga kirib turib savdo qilayotgan, masalan, o'zimiz ham savdo qilamiz, daromad bilan yopamiz, har hafta savdo qilish mumkin, lekin savdoyimizning daromadlik koeffitsiyenti, ya'ni daromadlilik koeffitsiyenti oktyabrdagi holatga nisbatan juda ham pasaygan. Mesela biz oktyabrda portfellarimizni oyiga 100%, 150%ga yopgan bo'lsak, hozirgi paytda biza 20-30% bilan cheklanib qolganmiz. Ko'rasiz, 5 barobar farq bor o'rtada. Nimani evaziga o'sha aytganimdek, Amerikadagi iqtisodiy siyosiy sabablar tufayli. Hozir men bu okamzani o'chirib qo'yaman, bo'ldi. Tushirildi. Xullas, shunaqa gaplar. Qadrli ishtirokchilar, hozir bir marta takrorlab oladigan bo'lsak, mana sizlarga bugungi master klassda mana 1 soatdan sal oshibdi. Master klassimizda Amerika fond bozori qanday ishlashini tushuntirib o'tdim. Amerika fond bozorida 2 tomon, ya'ni rahbarlar tomonidan qanday daromad topilishi, o'zi nimaga aksiyalar fond bozoriga chiqarilishini, siz tijoriy savdogar sifatida qanday daromad topishingiz haqida gaplashdik va Amerika fond bozoriga kirib kelishdagi qadamlarni gaplashib o'tdik, 4-ta qadami. Uchinchisi esa bu iqtisodiy va siyosiy o'zgarishlar Amerika fond bozori va bizning portfellarimizga qanchalik ta'sir qilgani haqida gaplashib o'tdik. Endi men sizlarga o'zimni shaxsiy maslahatlarni berib o'tsam, agar bu sohani yaxshilab o'rganmoqchi bo'lsangiz, bu sohada baraka topmoqchi bo'lsangiz, albatta bu sohada birinchi o'rinda o'sha bunga taalluqli bo'lgan bilimlarni hammasini o'zlashtirib olishingiz kerak bo'ladi. Shu bilan birgalikda YouTube sahifalarida juda ham bepul darslar juda ko'p. Masalan, Ibtido Fan degan bizlarning o'zimizning sahifamizda ham 15dan 20dan ortiq bepul darslarimiz bor. O'sha darslarni o'zlashtirib ham birinchi qadam bilan boshlashingiz mumkin. Yoki kirib turib o'rganishingiz mumkin boshqa YouTube blogerlarining sahifalari orqali. Birinchi o'rinda bilim olib oling. Ikkinchisi esa siz o'zingiz uchun uzoq muddatli target qo'yishingiz kerak. Masalan, bu sohani agar asosiy daromad qilmoqchi bo'lsangiz, shu sohada yurgan odamlar bilan birlashing. Ya'ni misol uchun mana bizda 500 ta odam bo'ladigan bo'lsa, общий masalan 350 ta rasmiy, 150 ta norasmiy ishtirokchilarimiz bor. Ulardan misol uchun 30 tasini saralab olganman va 30 tasi bilan komanda tuzganman. Bu komandaning asosiy maqsadi nima? Ular ham kelgusida menga o'xshab insoniy portfelni boshqaradigan insonlar bo'lib yetishadi va hozir paytda o'sha 30 tadan bir 10 tasi o'zini investorlar portfelini boshqarishadi. Ya'ni bu komanda kelgusida tajriba orttirib, xatolardan o'rganib turib, bizani strategiyalarni o'rganish orqali investorlarning ishonchiga kirib turib, savdo strategiyalarini oshib bormoqda va bizani loyihamiz paydo bo'lganiga 8 oy bo'ldi. Kelgusi 1 yildagi planimiz mana shu 30 ta saralab olingan tahlilchilar sonini 500 taga chiqarish va bilingki, O'zbekiston shunaqa hubga aylanadi, ya'ni shunaqa platformaga aylanadiki, masalan, IT sohasi bo'yicha O'zbekiston kuchayib o'tgan bo'lsa, hozirgi paytda Amerikadagi fuqarolar bizdan
Biz hani tahlillerimizga asosan kelib bozorga savdo qilinadigan darajaga olib chiqishni o'zimizga reja qo'yganmiz. Chunki biza shu top gainersda Amerika fond bozorida har haftalik o'sayotganlar ichida deyarli bir 50% eng katta natijani bizani tahlillerimizdan o'tgan, ya'ni biz tahlil qilib turib savdo kirish tavsiya bergan aksiyalarni tashkil topgan. Shu sababli kelgusida O'zbekistonni shunaqa platformaga aylantirmoqchimizki, Amerikadagi katta katta mablag'lar o'sha yerda kapitallardani O'zbekistonga olib kirish. Yani o'sha qonuniy usulda va shu bilan birgalikda savdolarda olib, halol usulda olib kirishni o'zimizga maqsad qo'yganmiz. Siz ham shulardan biri bo'lishingiz mumkin, agar harakat qiladigan bo'lsangiz. Bu soha umuman laxotir emas. Ishonavering, bu sohaga shunchaki kirib ichida yuradigan bo'lsangiz, hammasini bilasiz. I riski juda katta soha. Men sizlarga aytaman, haligi millionlarni va'da qiladigan soha emas bu soha. Bilib qo'yinglar, og'iri yengili bo'ladigan soha. Agar yaxshi yo'nalishga tushib oladigan bo'lsangiz, savdo strategiyalaringizni to'g'ri yo'nalishga qo'yib oladigan bo'lsangiz, juda chiroyli daromad beradi va eng asosiysi halol usulda daromad topasiz. Masalan, boshqa moliyaviy instrumentlar haqida to'xtalib o'tishni to'g'ri deb bilmayman bu darsimizda, chunki men unaqa kuchga ega bo'ladigan islom moliyasi bo'yicha mutaxassis emasman, lekin uni farqini juda yaxshi bilaman. Halol usulda daromad topadigan eng ishonarli va eng yagona usullardan biri Amerika fond bozorida savdo qilish. Nafaqat Amerika fond bozori, O'zbekiston fond bozoriga kirib ham savdo qilishingiz mumkin. O'zbekiston fond bozorida savdo qilib ham yaxshi daromad topayotgan juda ko'plab insonlarni bilaman. Va O'zbekistondagi tashkilotlarning, ya'ni aksionerlik jamiyatlarining aksiyalari ham hozirgi paytda yana hype'ga chiqayotgan, ya'ni temaga chiqayotgan aksiyalardan iborat bo'lgan va ulardan ham juda ko'plab insonlar O'zbekistondagi banklarga omonat qo'yishdan tashqari bu yerda halolini tanlab turib, aksiyalardan savdo kirishga imkoniyatini shakllantirish mumkin. Bu yerdan ham daromad topish mumkin. Endi qadrli ishtirokchilar, savol javobga o'tadigan bo'lsak va savollarning orasida yaxshi savol bergan insonlarni bittasini tanlab olaman va o'sha insonga administratorimiz bor Zayniddinbek, o'sha tomonidan kurslarimizga bepul o'qish uchun imkoniyat yaratib beriladi. Boshladi unda. Agar sizlarda savol bo'lsa, savollar yuborib qo'yasizlar. Bir 15 ta, 10 ta, 15 ta atrofidagi savollarga javob berishga harakat qilaman. Xo'p. Xomashyo birjasi qaysi yerda? Jo'xori, bug'doy shularniki. Xomashyo birjasi agar siz O'zbekistonnikini aytayotgan bo'lsangiz, adashmasam UzEx bo'ladi. O'zbekiston Commodity Exchange degan bozor bor. Amerika fond bozorida esa xomashyo birjasi futureslar orqali savdo qilinadi. Futureslar orqali savdo qilinadi va ular masalan xomashyo birjasida siz aytayotgan masalan un mahsulotini sotib olmoqchi bo'lsangiz, futureslarning asosiy g'oyasi un mahsuloti kelgusi bir yilda oshib ketadigan bo'lsa narxini hozir siz takman o'chirib qo'yib okamizni. Hozir siz masalan un mahsuloti bir tonnasiga aytaylik dollar deydigan bo'lsa 250 dollar baholagan bo'lsangiz, bir yildan keyin xuddi shu bir tonna unni sizga yetkazib berish evaziga siz 250 dollar summani o'sha paytda to'lashiga futures kontrakt ochasiz. Futures kontrakt ochganingizdan keyin un narxi oshib ketadimi, tushib ketadimi? Bir yildan so'ng siz ikkalaringiz, ya'ni sotib oluvchi va siz unni yetkazib beruvchi o'rtasidagi shartnomaga asosan siz unni narxi bir tonnasiga 500 dollarga chiqib ketadimi, 150 dollarga chiqib ketadimi? Siz bir tonnani yetkazib berasiz 250 dollar hajmda. Mana shunaqa futures kontraktlari amalga oshiriladi savdo platformalarida. Xo'p, keyingisi assalomu alaykum, risklar haqida ham aytib o'ting. Amerika fond bozoridagi aksiyalar bilan bog'liq bo'lgan risklar, hal etganimdek, fundamental aksiyalarda agar siz risk darajangizni stop lossingizni 10% 15% qilmasdan umid bildirib qolsangiz, aksiyaga masalan, ertaga o'sadi, ertaga o'sadi, ertaga o'sadi deb turib ushlab turadigan bo'lsangiz, o'smaydigan bo'lsa, ishoning minusingiz 70% 80%gacha tashkil qilish ehtimoli yo'q emas. Ya'ni bu fond bozorida 100% risk degan narsa lekin juda ham kam. Chunki korxonalarni bankrot bo'lib ketishi bu 16 mingta korxonadan masalan oyiga bitta chiqib qolishi mumkin yoki 2 oyda bitta chiqib qolishi mumkin. Bankrot deb e'lon qilinadigan bo'lsa ham u shunda ham bankrot bo'lib sotib olgan aksiyalaringiz qadri nolga teng bo'lib qolmaydi. Aksi shunaqa narsaki, agar siz agar Forex'dan chiqqan bo'lsangiz, Forex'ni bilgan bo'lsangiz, Forex'da slif degan narsa bor, to'g'rimi? Ya'ni portfelni oqizib tashlash deyiladi. Просто nolga tushirib qo'yish. Shunchaki stop loss qo'ymasdan qo'ysangiz, portfelingiz tars etib siz sellga ochadigan bo'lsangiz, u buyga ketib qoladigan bo'lsa, stop lossiz qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, portfelingizga margin call berib turib, yo nolga yopib qo'yish ehtimolligi bor. Lekin aksiyalar bozori shunaqa narsaki, siz aksiya sotib oldingizmi, u sizni mol-mulkingizga aylanadi.
Ya'ni u siz egalik huquqingiz bo'ladi. Masalan, sizda telefon bo'ladigan bo'lsa, bitta telefon. Shu telefonga egalik huquq sizda bormi sotib olganingizdan keyin? Xuddi shunday aksiya ham egalik huquqi bo'ladi. U sertifikat beradi broker tomonidan. Xohlagan payt sertifikatni olishingiz mumkin. Demoqchimanki, aksiya kelgusida siz 70-80% minus kirib qolsangiz ham, uni yana qo'shimcha aksiya olib turib, arzon narxda sotib olasiz-ku. Bir hafta, iki hafta nolga olib chiqib olishingiz mumkin. Yoki korxonaga bitta da yangilik chiqadigan bo'lsa, uni nolga olib chiqishingiz mumkin yoki deb foydaga kirib ketishingiz mumkin. Ya'ni aksiyani ushlab turaverasiz toki plusga chiqishingiz mumkin bo'lgan muddat davomida. Bizda shunaqa aksiyalar bo'lganki, olib qo'yganmiz katta hajmda 30-40% tashlagandan keyin bizada ham tajribamizda bo'lgan unaqa aksiyalar 6 oy 7 oylab sabr qilganmiz o'zini narxiga chiqitgandan keyin foydaga kirishiga. Ya'ni lekin pulimiz yo'q bo'lib ketmagan, faqat qiymati tushgan. Ya'ni shu sondagi aksiyalar turibdi, shunchaki narx tushganligi evaziga protsentda qabul qilinmagan zarar bo'ladi. Ya'ni unrealized loss deyiladi. Hali qabul qilib olmaganmiz bu zararni. Toki sotmagunimizcha. Sotsak qabul qilib olamiz zararimizni. Lekin sotmaganimizcha o'sha summa, ya'ni qiymatdagi aksiya bizda turadi, toki o'zining darajasi chiqqancha. Lekin aksiyalar bozorida hal etganimda, agar 50% daromad ko'zlayotgan bo'lsangiz, bilib qo'ying, 20-25% atrofida zararni ham o'z bo'yningizga olishingizga to'g'ri keladi. Risksiz savdo qilish imkoniyati ham mavjud. Ya'ni risksiz savdo qilish bu bizning asosiy g'oyamizdan iborat. Masalan, men o'zim investorlar portfelini aksiya sotib oldim, tasavvur qiling. 1 dollar sotib oldim. Aksiya sotib olganimdan so'ng o'sishni trendi davom ettiradigan bo'lsam, 1.10 ga 1.15 ga chiqadigan bo'lsam, men stop lossimni, ya'ni bu aksiyadan chiqib ketadigan narxim 1 dollarga qo'yib qo'yaman. Mobodo aksiya 1 dollar kelsa, men kiritgan investitsiyam qaytarib olaman. Minusni yopmayman, chunki qaytarib olaman summani. 0 ni qaytarib olaman. Mabodo u kutgan natijamga yetib boradigan bo'lsam, 30-40% bilan yoki 100% natijada agar yangilik chiqaradigan bo'lsam, yo'q forish ehtimolim bor. Hatto men o'zim savdo qilgan strategiyam 0 da yopish. Har safar 0 da yopishga harakat qilaman, minusda emas. Qaysi yildan boshlab bu sohaga kirgansak, 2019-yildan boshlab turib kirganman, o'sha paytda Westminster 4-kursda edi. Lekin moliyaviy instrumentlar bilan savdo qilishni 2015-yildan boshlagan. Ya'ni texnik tahlil qilishni 2015-yildan beri bilgandim. Binarni opsionlardan forex ko'tgan forexdan keyin bu sohani shariatimiz to'g'ri kelmasligini bilganimdan keyin fond bozoriga kirib turib, fond bozorida savdo qilishni boshlaganman. Undan so'ng Londonga grant yutganman, shu asosida, ya'ni shu bilimlarimga asoslanib London tugatdim. Mana shu 2019-yildan professional faoliyatimni boshlagan bu sohada. Hozir 2022-yilga kelib turib, 2021-yilni boshidan turib investitsion portfelni boshqarishga o'tganman. Men AQShda yashayman va bir hafta bo'ldi sizni bo'ldi pastda ekan. Siz sotib olgan barcha aksiyalar halol deb bo'lmadi. Men Black Cloud'ni savolni tushunmadim. Siz sotib olgan barcha aksiyalar halol deb bo'ladimi demoqchi bo'lsa kerak. Men sotib olayotganimdan oldin Islamisi degan ilova bor. Ya'ni Islamisi degan ilovaga kiraman, aksiyani tikerini yozaman. U aksiya halol deb chiqadi yoki shariatimizga nomuvofiq deb chiqadi. Halol deb chiqqan bo'lsa, men o'sha kompaniyani tahlil qilib bo'lganimdan so'ng, ya'ni tahlil qilishdan oldin halolini tekshira olaman, keyin tahlilga o'taman. Chunki tasavvur qiling, tahlil qilib bo'ldingiz, zo'r tahlil qildingiz, fundamental texnik tahlil qildingizda, bitta tekshirsa bang etib shariatimiz nomuvofiq turibdi, o'sha tahlilingizga ketgan vaqtingizga achinasiz. Chunki u aksiyani ola olmaysiz har qanday holatda. Chunki investorlar bilan shunaqa dogovor bo'ladi, ya'ni shartnoma imzolanadi, halol aksiyalarni savdo qilish. Shu sababli biz olayotgan aksiyamizdan oldin halolligini tekshirib, keyin tahlil qilamiz va halolligiga javob beramiz ushbu programmaga asosan. Mobodo aksiyani narxi tushishi evaziga shariatimiz nomuvofiq bo'lib qoladigan bo'lsa, kelgusi 90 kunda islom moliyasi o'z qo'ying, kelgusi 90 kunda sotib yuborish kerak bo'ladi, halolligi chiqqan bo'lishi kerak va foyda ko'radigan bo'lsangiz, foydangiz zakot tarzida berib yuborish kerak degan joyi bor. Qayum Aliyev: men AQShda yashayman, bir hafta bo'ldi kursni olib o'zlashtirib boshlagan. Savol: qanday maslahat berasiz brokerga registratsiyadan o'tishga? O'zbekistondagi adresim o'tayim yoki AQShdan? Agar AQShdan o'tsam 30% nalog to'lash kerak bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. I'm resident in the USA. Bu insonga men o'zim maslahatim beraman. Mana bizning kurslarda o'qir ekan. Shaxsiga ham olsangiz bo'ladi. Qarang, siz hozirgi paytda Amerikada faoliyat yuritayotgan bo'lsangiz, endi Amerikada ochganingiz ma'qul, chunki bizani kursimiz Amerikadan turib faoliyat yuritayotganlarga juda ko'plari Amerikada ochishadi. Lekin Amerikada ochganda siz aytgan minus tomonligi bor, lekin shunga rozi bo'lishingiz kerak savdo strategiyalar qo'llashda. Ya'ni nima demoqchimanki, Amerikada yashaganingizdan so'ng ertaga siz brokers kompaniyani masalan O'zbekistonda ochganingiz bilan ertaga IRS tizimi, mana IRS o'zi juda yaxshi bilasiz, soliq organi baribir data bazasi kelib chiqadi. Masalan, O'zbekistonda kiritganingiz taqdirda ham sizni data bazangiz Amerikada faoliyat yuritganingizni bilishadi, social security raqamlaringiz bor. Shu sababli ertaga o'zingizga qo'shimcha muammo orttirib olmasligi uchun maslahatim Amerikadan turib, Tijamir Trade'dan
Yani interaktiv broker sizga maslahat bermayman, Tejamir Trade sizga yaxshi bo'ladi, chunki Amerikada faoliyat yuritasiz yoki Robinhood'da yoki Webull yoki interaktiv broker Tejamir Trade'ni tanlaysiz. Tejamir Trade'ni ochasiz, Amerikada yashayotgan fuqaro sifatida social security'ni kiritasiz, adresingizni kiritasiz va shtatingiz agar bilmadim qaysi shtatda 28% 35% atrofidagi nalog to'lashingiz kerak. Agar O'zbekistonda yashaganingizda esa O'zbekistonda savdo qilib turib, O'zbekistonda nalog to'lamaslik ehtimolligi bor, chunki faqat O'zbekiston tomonga to'laysiz. Bir tomon to'laysiz. Yana bitta usulingiz bor. Agar siz haqiqatdan ham sohaga qattiq kirishgan bo'lsangiz, O'zbekistonda yashayotgan fuqaro a'zolaringiz, ya'ni a'zolaringizdan biriga hisob ochib turib, ular bilan birgalikda investitsion portfelingizni boshqarishingiz mumkin. Masalan, o'zingizni shu yerda ishongan insoningiz bo'lsa, O'zbekistonda hozirgi paytda rasmiy yashayotgan bo'lsa, o'sha insonni portfeli ochib turib, birga boshqarishlaringiz mumkin. Ularga tavsiya berib turib, ular bilan birgalikda investitsion portfeli boshqarishingiz mumkin. Shu orqali siz masalan bir tomonga, O'zbekiston tomoniga soliq to'lashingizga to'g'ri keladi. Siz gapingiz bo'yicha umuman ziyon qilmaysiz ekanda, shundaymi qoyil lekin? Yo, men gapim bo'yicha umuman ziyon qilaman, ziyon qilmayman deganim yo'q. Ziyonlar haqida gapirib o'tdim, portfellarimiz haqida. Lekin ziyonlar bilan daromadni ko'payt solishtiradigan bo'lsak, daromadimiz ziyonlarimizdan ancha tepada va bu narsani biz bemalol isbotlab bera olamiz. Umar Zafarov. Assalomu alaykum aka. Avvalambor ishlaringizga omad. Mening savolim shunday bo'ladi. Hozir biz aksiyalarni brokerlar orqali sotib olamiz, lekin aksiyalar korxonaga tegishli. Shunda biz aksiyalarni sotib olganimizdan so'ng brokerlar biz sotib olgan korxona aksiyalarini qiymatiga teng bo'lgan pullarni korxonaga beradimi? Yaxshi savol. Va sotib yuborganimizda ulardan pullarni olib yana bizga beradimi? Agar yo'q bo'lsa, unda korxonalar qanday foyda ko'radi? Axir aksiyalar ularga tegishli. Juda chiroyli savol bo'ldi. Agar hozirgacha berilgan savollar ichida yaxshi savol deydigan bo'lsa, mana shu insonni savoli yaxshi bo'ldi. Men unga hozir javob beraman. Hozir 10 sekund ichida. Uzr, sal shamollab qolgandim. Xo'p, bu insonni savoli qaranglar. Juda chiroyli savol bo'ldi. Umar Zafarov. Bular aytayotdiki, masalan, brokerdan aksiyalar sotib oldik. Brokerdan sotib olganimizdan so'ng bu korxonani olgan aksiyalarimizdagi mablag', ya'ni biz tomonimizdan chiqib ketayotgan, bizning depozitimizdan chiqib ketayotgan pul qayerga boradi? Korxonaga boradimi? Masalan, agar biz aksiya sotib oladigan bo'lsak, bu degani korxona bizga pul to'lab beradimi? Masalan, sotadigan bo'lsak degan savol beryaptilar. Agar bunaqa bo'lmasa qayerga boradi? Xo'p, zo'r savol. Birinchidan masalan tushuntirib beray. Korxonalar birinchi protsessda hali Botir akaga qaytaylik, Barot akaga. Barot akani Humo elektromobilizing kompaniyasi bordi. Ular aksiyalarni savdoga chiqardi, to'g'rimi? Aksiyalarni savdoga chiqarganda cheklangan son bo'yicha bozorga chiqaradi aksiyalarni, muayyan narx belgilaydi, minimal qiymatda. O'sha summani aksiyalarga chiqargandan keyin, ya'ni muayyan qiymatdagi aksiyalar chiqargandan keyin o'zida muayyan qiymatdagi aksiyalar olib qolishadi, ya'ni aksiyalar paketini katta qismini o'ziga olib qolishadi, ya'ni rahbarlar, kengash a'zolari, xodimlarga bo'lib berishadi. Qolgan o'zlariga kerak bo'lgan qo'shimcha mablag' bor-ku, hali yo'naltirib olmoqchi bo'lgan mablag'ni bozorga o'sha aksiyalar qiymatida chiqarishadi, nominal qiymatda. Aksiya masalan 1 dollardan 10 million ta aksiya chiqadigan bo'lsa, 10 million dollar summa kerak bo'lsa, aksiya 1 dollardan bozorga chiqadi. Chiqqandan keyin birlamchi qo'lda bu katta-katta yirik investorlar tomonidan sotib olinadi, brokerlar tomonidan sotib olinadi. Masalan, JP Morgan, Morgan Chase juda katta underwriterlar bor va brokerski tashkilotlar bor. Masalan, O'zbekistonda yuritadigan brokerski tashkilot ham xuddi shunday IPO'da aksiyalar narxini olishadi. Ular sotib olgandan keyin o'sha sotib olingan summani korxona birlamchi sotilgan bozorda ovoladi o'sha summani. Tushuntira oldimmi? Mana qaranglar. 10 million dollardagi aksiya 10 million ta sondagi aksiya chiqdi. 10 million dollar birlamchi bozorda o'sha kompaniyaga berildi. Bo'ldi. Korxona boshqa bundan tashqari boshqa daromad qilmaydi aksiyalardan. Faqatgina qilishi mumkin haligi aksiyalarni paketini bo'lib berishdi-ku, hali kengash a'zosiga yokida etilik rahbarlarga. Ular ham cheklangan uzr, cheklangan aksiyalarga ega bo'lishadi va ular qo'shimcha aksiya chiqarish orqali, men tushuntirib beraman narsani, chiqarmagan holatda, qo'shimcha aksiya chiqarmagan holatda boshqa daromad topishmaydi. Faqatgina endi o'sha 10 millionta chiqib ketdi-yu, o'sha 10 milliontadan kelayotgan daromad zarar korxonaga vaqtincha tegishli bo'lmaydi. 10 million summa o'sha bo'ldi, korxonaga o'tdi. Faqat korxonani rahbarlari endi aksiyalar narxi o'ssa yoki tushsa qiymati oshishi evaziga boyishi mumkin. Hal etganda rahbarda o'sha aksiya soni turibdi, lekin narx o'zgarishi evaziga aksiyasini
qiymati ya'ni narxi bahosi oshib boradi. Haligi bitta Lacetti qora Malibu'ga aylanganda xuddi shunday aksiyalarning qiymati narxi oshganligi evaziga qadri ham oshib boradi. Haligi summa ko'payib borgandek ko'rinadi. Lekin aksi shunday turibdi. Endi korxona 10 million oldi. Xo'p. Birlamchi bozordan endi ikkilamchi bozorga chiqiladi. Ikkilamchi bozorda biz tijoriy investorlarga savdoga qo'yiladi. Mana oddiy brokerski firmada hisobga ochgan insonlarga savdoga qo'yiladi. Ular endi oldi-sotdi qilganda sizda pulingiz, mana siz ticari investor sifatida aksiyani olasiz. 100 dollardan 1 dollar qiymatdagi aksiyani olayotgan bo'lsangiz, qaysidir inson siz olgan aksiyani sotyapti, to'g'rimi? Ya'ni siz kimdirdan olasiz. Tushundingiz? Ya'ni qaysidir sizga o'xshagan insondan o'sha aksiyani sotib olasiz. Yoki-da institutsional investorlar sotgan bo'lsa, hali birlamchi bozordan sotgan insonlar bo'lsa, o'shalarda aksiyalarni olasiz. Va sizning pulingiz o'sha insonlarga yetkazib beriladi. Tushuntira oldimi? Ya'ni siz aksiyani xarid qildingiz va u insonlarga o'sha summadagi summa pul tushib beriladi. Va o'rtadagi haligi tafovut bor-ku, narx tafovuti, bid and ask deyiladi. O'sha narx tafovuti brokerni foydasi bo'ladi. O'rtakashlik qilib berganligi uchun, ya'ni qo'poq qilib aytganda o'sha dallollik, brokerlik qilib berganligi uchun uni foydasi bo'ladi. Lekin o'sha pul faqatgina endi ikkilamchi bozordagina qoladi. Aksiyalardan ana kompaniyaga u pul yetib kelmaydi o'sha. 10 million ta muomalaga chiqarildimi? Shares outstanding float shares deyiladi. O'sha aksiyalar 10 million tasi boshqa odamdan boshqa odamga o'tib keladi. Tushuntira oldimi? Korxona esa boshqa bundan foyda ko'rmaydi. Qachon foyda ko'radi? Qachonki qo'shimcha aksiyalar muomalaga chiqarilsa. Qo'shimcha aksiyalar muomalaga chiqarildi, yana 50 million ta aksiyasi bo'lsa, 1 dollar nominal qiymatda chiqarilgan bo'lsa, yana qo'shimcha aksiyalar chiqaradi bozordagi narxga qarab turib. Masalan, bozordagi narx 3 dollar bo'ladi deymsa, korxona 208 dollar atrofida uzr. Uzr, tamomini tiqib qo'ydim. 208 dollar atrofida qo'shimcha aksiya chiqarib, yana daromad topishi mumkin. Bu orqali. Undan tashqari boshqa daromad topa olmaydi. Faqat o'sha sizdan boshqasiga o'tib turib, auksion tarzida o'tadi. Boshqasiga o'tish orqali savdo qilinadi. Boshqa paytda daromad ko'rinmaydi. Qo'shimcha aksiya chiqarsagina yokida korxona buyback deyiladi. Buyback plani bor. Qo'shimcha boshqa aksiya bozordan aksiyalarni sotib oladigan bo'lsam, o'zining yonidan pul to'lab kompaniya o'zining aksiyalarini korxona xodimlariga bo'lib berishi mumkin. Atay boshqa daromad ko'rinmaydi. Birinchi IPO sifatida chiqarilganda pul olinadi, haqiqatan daromad ko'riladi. IPO sifatida olinadi, lekin ikkilamchi bozorga umuman ta'siri yo'q. Faqat bitta odamdan boshqa odamni foyda zarariga qarab turib, aksiyalar oqib yuraveradi boshqa kompaniyada. Xo'p, rahmat savol uchun. Korxonaning bozordagi mavqeini qanday aniqlash mumkin? Korxonaning mahsulotiga bo'lgan talabni qayerdan aniqlashimiz mumkin? Xo'p, korxonaning bozordagi mavqeini qanday aniqlash mumkin? Korxonaning bozordagi mavqeini aniqlash uchun bitta usul bor, bu fundamental tahlil deyiladi. Fundamental tahlilni amalga oshirish uchun sizda juda ko'plab strategik qarashlar mavjud. Masalan, bitta oddiy misolni aytib beraman sizlarga, chunki bu mavzu haligi 10 daqiqa, 15 daqiqada yoki 5 daqiqada tushuntirib berilgan narsa emas, bu 10-15 soat talab etiladi. Fundamental tahlil qilishda bitta usuli bor. Masalan, bitta sanoatga tegishli bo'lgan elektromobillar ishlab chiqarayotgan korxonalarni listi deylik. Masalan, bitta sanoat elektromobil ishlab chiqaradi. 15 ta kompaniyani aksiyalari savdoga qo'yilgan. Volkswagen bor, Tesla bor, NIO bor, XPeng bor, Mullen bor. Xo'p, shu aksiyalarni ichidan endi qaysi birini korxonasini mavqei kuchliligini yoki fundamental barqarorligini bilish uchun ularni oxirgi 5 yildagi o'chirib qo'yiladi. Ularning oxirgi 5 yildagi daromad o'sish ko'rsatkichi bilan solishtirish mumkin. Yokida ularda multiplikator degan narsa bor. PE nisbati, PS nisbati, PB nisbatlari bor. O'sha nisbatlarini qaysi biri qanchalik past baholangan bo'lsa, shunchalik korxona fundamental qimmat baholangan korxona deyiladi. Ya'ni fundamental juda zo'r holatda turgan korxona deyiladi. PE nisbatlari, multiplikatorlar kam bo'lsa. Xuddi shuning masalan, elektromobillar sanoatida 15 ta korxona faoliyat yuritayotgan bo'lsam, ularning orasidan bittasini tanlab olishingiz kerak bo'lsa, xuddi shu ko'rsatkichlar bo'yicha finviz.com degan sayt bor. O'shalarni sertifikatga qilib turib, bu narsa YouTube kanalimda o'rgatilgan. 20 daqiqalik darsimiz bor. Shu darsimizni ko'rib chiqadigan bo'lsangiz, solishtirib turib, qaysi korxonada savdo hajmi oshib borgan, qaysi korxonaning sof foydasi, har bir aksiya turganing sof foydasi o'sish ko'rsatkichiga qarab turib, solishtirib borishingiz mumkin. Korxonaning mahsulotiga bo'lgan talabni qayerdan bilishimiz mumkin deydigan bo'lsangiz, endi bu aksiyalar bozoriga unchalik taalluqli narsa emas, lekin korxonaning mahsulotini oshib borayotganligini savdo hajmini oshayotganiga qarab solishtirish mumkin. Masalan, birorta korxona aytaylik, Tesla kompaniyasini savdo hajmi oshib borayotgan bilsangiz, bu bilingki, korxonani mashinalari Amerika va dunyo bozorlarida ko'p savdo qilayotganini bildiriladi. Saytiga kirasiz, rasmiy saytiga. Rasmiy saytida moliyaviy hisobotlar degan investorlar bilan aloqa degan bo'lim bor. O'sha yerda moliyaviy hisobotlari kirasiz. Moliyaviy hisobotlari kirsangiz, u yerda bitta bo'lim bor.
savdo hajmi deyiladi. Ya'ni bu yo bitta so'z bilan aytadigan bo'lsak, total revenue deyiladi. Total revenue degani o'sha jami kompaniya tomonidan mahsulotni sotishdan kelgan daromad bor. Agar bu har choraklikda o'sib borayotgan bo'lsam, bilingki, korxonaning mashinalariga, ya'ni Tesla avtomobillariga talab oshganligi sababli tabiiy holatda uning savdo hajmiga ta'sir qilgan. Chunki ko'proq mashina sotilgan va talab oshganligini ko'rsatib beradi. Ruslan Nurmurodov. Assalomu alaykum bo'lsa, savol. Men sizga sehrli telefon bersam, 18 yoshdan boshlab telefon qilsam bersam, nima maslahat bergan bo'larsiz shu bolaga? Javob uchun rahmat. 18 yoshli bolaga telefon berib qo'ysang, to'g'ri yo'ldan ketyapsan. Faqat chalg'imasdan turib, Instagramlarda uda aktiv tashab turib, quvvatga ishing davom ettir degan bo'lardi. Boshqa hech qanday maslahat bermagan bo'lardi. Shu 18 yoshli bolaga shu ko'proq ijtimoiy tarmoqlardan chiqib ketib, o'zingni hayoting bilan yasha, bilim olishdan to'xtama deb aytgan bo'lardi. Rahmat. Keyingi savol Umar Zafar, fond bozori qulashiga nima sabab bo'lishi mumkin va fond bozori yo'q bo'lib ketishi mumkinmi? Qisqa aytaman chunki savollarim juda ko'p ekan. Fond bozoriga sabab bo'layotgan asosiy tushishiga asosiy sabab bu iqtisodiy sabab. Inflyatsiya juda ham qimmatlashib ketgan. Texnik tomonlama aytadigan bo'lsak, bozor mamnaqasiga o'sdi-da, bu yomon narsa-da. Ya'ni mana sizlarga oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, qanchalik tez o'sgan bo'lsak, har narsa shunchalik tez tushadi. Bu narsani hayotdan bilasizlar, qonun qoidasi bo'yicha. Bozor mamnaqa o'sish kerak, o'zimdan o'sadi. Masalan, pullback qiladi, ya'ni tushib olish, korreksiyaga tushib harakat qilish kerak. Bozorlar oxirgi 1 yilda mamna o'sdi. Endi bozorlarda texnik holatlama juda ham oversold, overbought zona deyiladi. Ya'ni arasayda overbought zona deyiladi. Juda ham qimmatlashib ketgan narxga keldi. Ya'ni korxonalarning aksiyalari juda qimmatlashib ketdi. Bu chaqa aksiyalar haqida gap ketmayapti. Bu Apple shunga o'xshash katta-katta kompaniyalar, korporatsiyalarning aksiyalari bo'yicha ketyapti. Shu ham asosiy sabab bo'ladi. Ya'ni korxonalar uzi, ya'ni investorlar ishonchi qolmadi, bu aksiyalar yana o'sishi mumkinligiga. Tushuntira oldimmi? Bo'ldi. U yog'iga yangilik chiqargan taqdirda ham qanaqa yangilik chiqarishdan qat'iy nazar, kompaniyalar o'zini pik narxlarga yetib kelganligini bozor shu bilan ko'rsatib beryapti. Shu sababli ham fond bozoriga qulashga asosiy sabab inflyatsiyani oshib ketganligi, ikkinchi sabab esa uje har bir aksiyalar o'zini pik narxlarga yetib kelganligi uchun tushish ehtimolligi mavjud. Fond bozori yo'q bo'lib ketish ehtimolligi juda ham kam va bu narsa imkonsiz narsa, chunki fond bozorida juda ko'plab insonlarning manfaati yotadi. Butun dunyodagi eng top milliarderlar ham fond bozoridan tirikchilik qiladi, ya'ni ularning eng katta darajada foyda ko'rishi, zarar ko'rish fond bozoriga bog'liq bo'lganligi uchun bu bozor hech qachon o'lmaydi va yo'q bo'lib ketmaydi. Bundan xavotir olmasangiz bo'ladi. Zafarjon Ahmadjonov, dividend haqida ma'lumot bersangiz, tez tushuntirib beraman. Dividend degani bu oddiy so'z bilan aytganda korxona topayotgan sof foydani investorlarga bo'lib berish deyiladi. Masalan, korxona yo foyda topadi, yo zarar topadi, zarar ko'radi, to'g'rimi? Agar korxona mabodo foyda topadigan bo'lsa, korxonaning rahbarlari bu summani, ya'ni foydani dividend tarzida korxonaga aksiyalarga egalik huquqini olgan insonlarga bo'lib berish tushuniladi. Bu lekin korxonaning ichki siyosatidan kelib chiqib belgilanadi. Korxona xohlasa dividend to'laydi, xohlasa to'lamaydi. Tushuntira oldimmi? Agar korxona dividend to'lamaydigan bo'lsa, u pullar qayerga ketadi desangiz, topilgan foyda u rahbari cho'ntagiga keta olmaydi, chunki bu nimaga? Aksionerlik jamiyatlarida bu narsa yo'q. Rahbar cho'ntagiga ketish degan narsa yo'q. Faqatgina o'sha dividend to'lanishmasa investitsiya ketadi, reinvestitsiya deyiladi, ya'ni qayta investitsiya ketadi. Korxonani qaysidir oqsagan tochkalariga, oqsagan bo'limlariga pul yo'naltiriladi yoki dividend sifatida to'lanib yo'naltiriladi. Dividenddan daromad topish degan tushuncha bu xato tushuncha Amerik fond bozorida. O'zbekistonda zo'r to'lanadi dividendlar, lekin Amerik fond bozorida ana boringki, siz savdo qilayotgan dividendlar oyiga, yiliga masalan 3% bo'lishi mumkin. Lekin aksiyalarning o'zi narxi kuniga 10-15% o'zgarib tursa, ya'ni ertalab olib kechqurun sotsangiz, bu unaqa maslahat bermayman, olib sotishda ertalab olib kechqurun sotishi, lekin shunaqa qilgan taqdiringizda nazariy jihatdan siz 1 yillik dividenddan 3 barobar ko'proq daromad topasiz. Shuncha dividenddan daromad topish degan tushuncha bu bizani qarashlar bo'yicha, men o'rgatishim bo'yicha bu juda katta noto'g'ri narsa. Lekin dividend o'z sof foydani investorlarga taqsimot deb tushuniladi. Ruslan Nurmurodov, siz darajangizga yetish uchun universitetda o'qish shartmi yoki kursni o'zi yetadimi? Bizdan darajaga yetish uchun umuman universitetda o'qish shart emas. Men sizlarga ochiqchasiga aytaman. Men universitetni faqat nazariy jihatlama bitirganman. Ochig'ini aytaman, men universitetda darslarga kirardim. Darslarga kirganimda imtihonlar bo'ladi-yu, masalan, imtihonlarda baland baho olishimning asosiy sababi men faqatgina real raqamlar bilan ko'rsatdim. Rahmat, o'chirib qo'ygansiz. Bir narsalar bo'lib ketdi. Universitetda o'qish shart emas.
bu sohada. Mənəm o şey, uzumuzu, məyisi turada London'da okuyan paytım, fakat uzun üstünde işlerdim de, bollaga məsələn, oxtucu çüntür versin, bir adına sən, əzəri cihattan, o şey bollar, dərs tugayandan ki, bir saatdan ki, mənə dərsim kirişərdim. Mən bir pul, o şey, ixtiyari ravishda, uzun bilimi kuchaytirish uchun, uzun kustoşlarım ki, dərs otu bergandim. Aytmoqchi mən ki, universitetdagi bilimler ko'proq nazariyaga qaratilgan. Lekin mən bu amaliyotda sınav ko'rsangiz, bu soha o'z natija olishi amaliyotda sınash kerak. Universitetda bilimlarda mana deb tushuntiriladi. Aksiyalar bozorida texnik tahlil qilib bo'lmaydi. Texnik tahlil narsa degan narsa yo'q deb tushuntiriladi. Bu cho'pchak deb tushuntiriladi. Lekin texnik tahlil fond bozoridagi asosiy daromad manbai hisoblanadi. Masalan, biz o'zimiz 80% qarashlarimiz texnik tahlildan kelib chiqib belgilaymiz. 20% qarashimiz fundamentaldan. Universitetlarda esa 100% fundamental deyiladi. Tushuntirdim ha men sizga. Texnik tahlil yo'q narsa deb qarashadi. Shu sababli ham universitetda o'qish shart emas. Bu sohani siz YouTube'da o'rganishingiz mumkin yokida tilni biladigan bo'lsangiz, ingliz tili tomonlama juda ko'p kurslar bor. Agar imkoningiz bo'lsa, mana bizani kurslarimizda ham necha yuzta odam o'qishyapti. Deyarli birortasi hali negativ komment eshitmagan, salbiy birortasi gapirmagan. Masalan, o'zligi bilishadi. Birorta o'rtog'ingiz o'qigan bo'lsa ham yoki tanishingiz o'qigan bo'lsa ham gruppada yozsangiz, o'zingiz javobini olishingiz mumkin. Latif Sattorov, korxonaning barcha moliyaviy hisob ko'rsatkichlar hisobotlaridan bilib olsak-da, uning ta'sir etuvchi salbiy tomonlari qayerdan aniqlasak bo'ladi? Zo'r savol, bu ham yaxshi savol berdilar. Korxonalar choraklik yaxshi chiqqani bilan aksiyalar narxi oqib ketish ehtimoli bor. Kuzatgan bo'lsanglar, masalan, choraklik chiqardi kompaniya, zo'r choraklik chiqardi, lekin negadir aksiya narxi 30-40% tashab yubordi. Nima evaziga bo'ladi? Birinchidan, korxona choraklik chiqarganidan tashqari, o'sha kunini o'zida rahbar, eslab qo'yinglar, rahbar uchrashuv o'tkazadi investorlar bilan. Investorlar bilan uchrashuv o'tkazganda, agar korxonaning rahbari investorlar kutgan yangilikni chiqarmasa, investorlarning ishonchini oqlamagan bo'ladi va aksiyalardan investorlar chiqib ketadi. Ya'ni bu ushlab turishdan naf yo'qda, to'q yo'qda bitta gap bilan. Masalan, siz korxona kelgusida yangi proyektlar qilmasa, yangiliklar chiqarmasa, nima kerak uni ushlab turish? U yurmaydi, u tepaga pastga ketishi mumkin. Nimaning evaziga? Haligi chiqib ketishining evaziga. Investorlar chiqib ketyapti, naq pastga ketaveradi. Lekin tepaga yurishiga umuman asos qolmaydi. Shu sababli ham mana bularni savoliga javobim, rahbarlarni uchrashuvlarini ham o'qib borishingiz kerak. Choraylik chiqdi degani bo'ldi, choraylik zo'r chiqdi bo'ldi va bashi aksi uchib ketadi degani emas. Rahbarlar oxirgi so'zni gapiradi. Rahbarlar chiqadi, men sizlarga bergan va'dalarimni bu yil bajara olmayman desa, yoki biz kutgan natijalarga erisha olmaymiz 2022 yilda, bizani aqlimizga yetmaydi deb qo'yadigan bo'lsam, gapidan tilidan yeb qo'yadigan bo'lsam, aksiyalardan investorlar nima qiladi? Sotib yuborishadi. Arzon narxlarda ham sotib yuborishadi. Shu bo'ldi, ushlab turishdan ma'no qolmaydi. Abduqodir aka, familiyasi ko'rmagan. Assalomu alaykum. Ukraina va Rossiya urushiga o'xshagan siyosiy va iqtisodiy o'zgarishlar davrida aksiyalar savdosi aniq prognozlar qilib katta foyda ko'rsa bo'ladimi? Ukraina va Rossiya urushlari ham bozorga ta'sir qilmoqda, lekin shunga qaramasdan turib foyda qilsa bo'ladi. Biz qo'llanadigan asosiy strategiya bu algoritmlar. Masalan, algoritm nima degani? Biz bozordan bir xil formatsiya yashagan aksiyalarni, masalan, tasavvur qiling, bitta aksiya 150% ga yurdi, to'g'rimi? Shu 150% ga yurishiga asos bo'lgan texnik holatini qidiramiz va o'shani algoritmga tiqamiz. Algoritm degani bu Python dasturlash tili tomonidan yaratilgan kodlardan iborat bo'lgan buyruqlar ketma-ketligi. Algoritm bilsanglar, o'zi Al-Xorazmiydan Al-Jabr va Al-Muqobala degan kitobidan kelib chiqqan jumla bor algoritm. Biz o'sha algoritmlarni yaratib qo'yganmiz. Ya'ni biz 150% ga o'sishga ega bo'lgan aksiyalarni formatsiyasini bozor chiqarib beradi. Biz umuman o'zi bozordan kandidat qidirmaymiz. Tushuntiraldimi? Ya'ni bizani qarashimiz bozordan 16 ming tanchidan qaysi biri o'sar ekan demaymiz. Bizaga o'zi signal keladi. Ya'ni biz o'zimiz yaratgan mualliflikdagi algoritmlar bor. O'shalardan mana bu aksiyani ol deb keladi. Uni ol deb kelganda biz halolligini tekshiramiz, fundamental texnik tahlil qilamiz. Bizani ishimizni 90%ga avtomatlashtirib berganmiz. Ya'ni bizani ishimiz haligi o'tirib olib 15-20% 15-20 soat grafikda analiz qilish emas. Biz hamma 90% ishimizni avtomatlashtirganmiz. 10% haligi ol sot degan knopkalarni bosishdi, shunchaki o'zimizga qo'yib qo'yganmiz. Shu sababli ham demoqchi bo'lganim, savolingizga javob, Ukraina Rossiya tomoni bo'layotgan urushlar yoki boshqa iqtisodiy siyosiy sabablar bo'yicha bozorda juda ham katta volatilnost kuzatilmoqda. Ularga qarshi ham bizada kuchli algoritmlar bor. Bozorda haligi bozor qulab ketsa ham 5% o'sidagi aksiyani topib beradigan robotlar yaratib qo'yganmiz. Assalomu alaykum. Kursni o'qib tugatgandan so'ng jamoangizni qabul qilasizmi? Jamoani qabul qilish juda ham oson emas. Bizning kursimizni 350 ta odam o'qiyotgan bo'lsa, 150 tasi tugatib chiqdi, o'shaning ichidan 30 tasi qolingan. 30 tasi qolishiga asos sabab nima? Men ularga har kuni challenge beraman. Ya'ni challenge degani, masalan, men jamoa qo'shilmoqchiman desa, men aytaman, "Bo'pti, jamoa qo'shilmoqchi bo'lsa, kelgusi haftada o'sishi mumkin bo'lgan 3 ta top kandidatni analiz qilib ber" deyman.
uchta to'rt kandidatni analiz qilib menga yuborishadi va men kelgusi bir haftadagi natijasiga qarab turib haqiqatdan ham uni natijasi o'xshagan bo'lsam ikkinchi challengega o'tkazaman. Ikkinchisi esa уже aytaman choraklilari chiqishi kutilayotgan fundamental baquvvat kompaniyalarni topgunda ular choraklik bo'yicha savdo qil deyman. Уже uchta etapdan o'tadigan bo'lsam komandaga qabul qilaman. Agar o'tolmaydigan bo'lsam unga aytaman to'xta o'tolmadingmi mana shu tomoningni kuchaytir mana bu joyda oqsavotsa mana bu joying kamchiliging shuni to'g'irlab kelsang bir ikki haftadan keyin yana jamoaga qo'shilishing mumkin. O'zini ustida bola ishlaydi. O'zini ustida o'sha tahlilchi ishlaydi-da jamoasi qo'shiladi. Bir oyla ikki oyla qo'shilmasdan oxiri uchinchi oyda qo'shilgan tahlilchilar juda ko'p. Hali aytganda bittada olmayman to'pa chunki menga ham aqlli insonlar kerak. Ya'ni juda ko'plab o'zi insonlar aqlli faqat ularning ichida eng saralangan alfa tahlilchilar kerak. Shularni jamoaga qo'shib olaman. Так, Braveheart. Hozirgi siyosiy vaziyatni hisobga olib qaysi sohadagi ya'ni sektorda aksiyalar bilan ishlashingizni maslahat berasiz? Yaxshi savol. Hozirgi siyosiy holatga qarab turib, qaranglar, bozorda qaysi sektorlar juda zo'r o'sishi mumkin? Agar kuzatgan bo'lsangizlar, oxirgi 2 haftada eng zo'r o'sish ko'rsatishini ko'rsatgan sektor qaysi bo'ldi? Ko'pchilik javobini topdi. Energiya sektori bo'ldi. Mana hozir eslab qolinglar, men sizlarga hozir aytib qo'yaman. Bu haftadan boshlab kelgusi haftaga ham oltin qazib chiqarish bilan shug'ullanadigan aksiyalarning korxonalarning aksiyalariga talab oshadi. Yana eslataman. Oltin qazib chiqarish bilan shug'ullanadigan aksiyalarga talab oshadi. Ikkinchisi esa, birinchisini eslab qoldik, oltin qazib. Biz oltin qazib chiqarayotgan halol aksiyalar bilan savdo qilishni o'zi boshlab qo'ydik, portfelimizga tiqib qo'yganmiz. Endi ularni nimasi kutyapmiz? Yurishni kutyapmiz, ya'ni yangiliklar chiqarilishi, talab oshishi kutyapmiz. Ikkinchi sektor esa bu consumer discretionary deyiladi. O'zbek tilida aytadigan bo'lsak, birlamchi iste'mol savati. Birlamchi iste'mol savatiga nima kiradi? Har kunlik iste'moldagi mahsulotlar borki, masalan, urush bo'lsa ham dunyoda qanaqadir nizolar bo'lsa ham odamlar tomonidan iste'mol qilinadigan mahsulotlar bor, to'g'rimi? Kunlik talabiga kerak bo'ladi. Urush bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi, iste'mol qiladi. Bular ichimlik suvlari, xomashyo, masalan, nima bo'ladi? Bug'doy mahsulotlari, shunga o'xshash bo'lgan sektordan, ya'ni xomashyolardan, iste'moldagi xomashyolardan, sektor mahsulotlaridan o'sha sektorga taalluqli bo'lgan korxona aksiyalariga juda katta talab bor. Tushuntira oldimmi? Ya'ni ko'proq yeguliklar bilan bog'langan sektordagi aksiyalarga juda ham katta talab shakllanmoqda. Mana shu ikkita sektor. Birinchisi oltin qazib chiqarish va ikkinchisi yegulik. Chunki bular bozor singanda bilasizlar, ya'ni bozorda qanaqadir noaniqliklar bo'lgan paytda odamlar pulini aksiyalardan olib yoki naqd puldan olib oltin sotib olishga qaratishadi. Oltin sotib olishga qaratadigan bo'lsam, oltin qazib chiqarayotgan korxonalar ko'proq oltin qazib chiqarishga talab oshadi. Chunki nimaga? Spros, ya'ni talabni qoniqtirmayapti haligi tashqaridagi oltinlar. Shuning uchun oltin qazib chiqarayotgan korxonalarning aksiyalariga juda katta talab oshadi, chunki ular yaqin orada yangilik chiqarib qolish ehtimoli katta. Biz dunyodagi oltin sotib olish hajmini inobatga olgan holatda yaqinda mana bu joyimizda yangi plantatsiyani, ya'ni yangi zavodni qurishni rejalashtirdik desa, aksi 350% bo'lsadi kamida. 350% bo'lsadi. Shu savolingizga javob. Fond bozori kayfiyatini qanday bilib olish mumkin? Fond bozori kayfiyatini bilib olish bu ham bir chiroyli savol, oddiy savol, lekin juda ham ichida ma'nosi bor savol. Fond bozorining kayfiyati degani biz bozor sentimentini tushunamiz. Bozor sentimenti deganda bu buqalar va ayiqlarning kayfiyati. Agar buqalarning kayfiyati yaxshi bo'ladigan bo'lsa, nima bo'ladi? Bozorda ijobiy o'sish ko'rsatishi bo'ladi. Agar ayiqlarning kayfiyati kattaroq bo'lsa, bozorda qattiq tushishlar bo'ladi, ya'ni zarar kirib ketish ehtimolingiz bor. Bizda fond bozorida faqat bitta yo'nalish bo'yicha savdo qila olamiz. Olamiz, sotamiz. Arzon bo'lganda olamiz, qimmatlaganda sotamiz. Biz sota olmaymiz, ya'ni short qila olmaymiz. Pastiga yurish, ya'ni tushishiga pul tika olmaymiz. Bu shariatdan nomuvofiq bo'lgan faoliyat hisoblanadi. Shuning uchun bozor kayfiyatini aniqlashda asosiy faktor bu bozordagi iqtisodiy ko'rsatkichlar. Agar Amerika fond bozorida iqtisodiy noaniqliklar yuzaga kelmasa, inflyatsiya bo'lmasa, urushlar bo'lmaydigan bo'lsa, ya'ni urush o'zini nihoyasiga yetadigan bo'lsa, bozorda nima paydo bo'ladi? Investorlarda ishonch paydo bo'ladi. Oltindan olib turib, pulini aksiyalarga kirgizishadi. O'sha payt o'zi bozorlarda tirilish paydo bo'lganligini ko'rasiz. Buni qanday aniqlasa bo'ladi? Bozor kayfiyatini volume orqali aniqlaysiz, ya'ni savdo hajmiga qarab turib. Savdo hajmi qanchalik oshib ketadigan bo'lsa, shunchalik bozorga kayfiyat ijobiy kirayotganligini ko'rsatadi. Savdo hajmi qanchalik aksiyalarda tushsa, masalan, oldinlari 300 mingta, 500 mingta aksiyalar bitta aksiyada olingan bo'lsa, hozir kelib turib 30 mingta, 40 mingta bo'lsa, bilingki o'sha yerda uje kayfiyat yaxshi emas. Ya'ni investorlar uje aksiyalarga, umuman butun aksiyalarga ishonchi yo'qolib qolganligini anglatadi. Qadrli ishtirokchilar, mana bitta menda ochig'i bor. 35 ta savol paydo bo'libdi. Agar har biriga bitta-bitta javob berib chiqsam, adashmasam 2 soat davom etadi. Biz administratordan so'rardik. Men administratordan so'rayman. Mana shu kelgan, hozirgacha kelgan savollarni men hozir screenshot qilib olaman. Screenshot qilib olib
bizada Optimus Academy mana Telegram kanalimizda alohida bitta guruh bor. Ya'ni u guruhda o'quvchilarimiz o'qimaydi, u yerda qiziquvchi insonlar. O'sha guruhga men screenshot qilib olgan har bir savolga ovozli xabar sifatida javob yo'llayman. Agar qiziqishingiz bo'lsa, eshitib chiqsangiz bo'ladi. Men chunki shu yerda to'xtatishim kerak. Hozir bizada savdo qilish uchun komandam to'planib kutib turibdi. 2 soat ulardan ruxsat so'rab, uzrli ruxsat so'rab masterclass o'tib olishim kerak deganman, lekin ular hozir kech bo'lsa ham kutib, mana hozir savdo taksikalarimni eshitish kerak. Qaysi aksiyalarda ertaga uje bozor ochiladi 6:30 dan. Qaysi aksiyalarga savdoga kirishimizni kutib turish uchun shuncha masaladan uzr so'ragan holatda mana shu hozir sizlar bemalol chiqib ketaverasizlar, mana manaqadan zoomdan mana screenshot qilib olish uchun 5-10 daqiqa ketadi. Qolgan savollarni aniqlayman, har biriga olib javoblarni sizlarga yo'llab, oradan bitta insonni tanlab olamiz. Adashmasam bu yerda bir 90% ishtirokchi kursimizni o'qimagan insonlar, mana kursimizni o'qiyotgan insonlarni ko'raman. Ularga biz do'st beramiz, kursimizni o'qimagan insonni chiqarib, savolini e'lon qilamiz kanalda va o'sha savol nimaga yaxshi savol deb topilganligi va unga bo'lgan javobini tekst sifatida berib, o'sha insonni olib chiqamiz. Kelishamizmi? Kelishdingmi? O'shanaqa qilamiz-da, keyin men bu ishtirokchida Zoomda ishtirok etgan insonlarga kurslarimizda 15% chegirmani beramiz agar kurslarimizni o'qimoqchi bo'lsa, masalan, shu sohani o'rganmoqchi bo'lsa. Qadrli ishtirokchilar, e'tiboringiz uchun rahmat. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz sizlarga yoqdi. Yana bunaqa suhbatlarni uyushtirib turamiz. Qaysi mavzuda suhbat uyushtirish kerak bo'lsam, har oyda bir marotaba maksimal harakat qilamiz uyushtirib turishdi. Shunaqa suhbatlar doimiy bo'ladi. Biz o'zi kursimizda o'qiyotgan ishtirokchilar bilan har hafta shanba kuni soat 8 dan 10 gacha bo'lgan muddatda kelgusi hafta uchun men u insonlarga signal berib boraman. Masalan, men bu aksiyani olish kerak bu haftaga nimaga olishini isbotlab berib beraman. O'zimni o'tgan aksiyalarni berib boramiz. Mana shunaqa Zoom uchrashuvlar har hafta tashkil qilinadi. Sizlar bilan esa masalan, shunaqa bepul master klasslarni bir oyda bir, xudo xolisa maksimal harakat qilib tashkillashtiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. TikTok sahifamizda yaqinda bepul bilimlar joylab boriladi. Bir daqiqalik ularni kuzatib, shu sohaga qiziqqan insonlarni ham jalb qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.